Köygeli geldin mi yar, köydergeli geldin mi yar? Kıyıvatkan otlarını ulgaytgeli geldin mi yar? Rasmekin yalganlıkin elimizge kelginim, rasmekin yalganlıkin elimizge kelginim. Otmekin volkanlıkin bu yürekke salgınım, otmekin volkanlıkin bu yürekke salgınım. Assalamu alaikum. Köygili geldiniz mi? Köydirgili geldiniz mi? Köyüvatkan otlarını ulgayıpkılı geldiniz mi? Ya sizni teşnalık bilen kütüvatkan barça Kazakistan diyarıdaki aziz halkımның teşna yüreklerini kandırgılı geldiniz mi Mömincan? Şu ana yurt, ana tuprak sevgisi bilen jürgide ot kuyuvatkan barlık aziz qarindoshlarımızның, barlık aziz halkımızның jürgiga muhabbat rishtisini tutashtig'ili ot yaqili keldim. Merhaba qadirdanla, mehrivalla, gül çırayla, nevqiralla. Barçangizga mehr muhabbetlik, otluk hararetlik, hoş tebessümlük, yalqınlık salam yollaymiz. Ushbu bereketli kuz faslining ajoyib go'zal kechiligiga jig'ijam jig'ilibdimiz. Bu didor g'animat kechiligimizning sababkori yangi va siz sevib olgan naqshlardan tuzilgan yakka konserti bilan qadam tashrif qilgan el suygan, elni suygan naqsh o'g'lonimiz Mo'minjon Ablekim. Xo'sh Mo'minjon,
Ushbu siz yangratgan muhabbatlik, lirikalik, yiqimliq, go'zal naqshlaringizning aytqusiz shirin, aytqusiz lazzatlik iqimi qalb tashnalığımızning bepoyon vadisiga quyilib, berna yoshlik chaqlarimizdagi muhabbatlik aqshamlarga to'lib toshgan go'zal aslimalarni eslatib, qayg'u hasrat munglarimizni yeniklashtirib, ruhiy jihatdan oziqlantirib, dillarni tavritib, bizlarni qanotlantirib kelmoqda. Sizning ushbu ajoyib ijodiyatingizga, qobiliyatingizga afrin deymiz. Rahmat. Ömür öter tatlıq arzu armanlar bilen, her kim yaşar Xudo bergen dermanlar bilen deb, barcha xalqimiz tashnalik bilen kutgan, arzulab kutgan sizning naqshlaringizni anglashga ruxsatmi? Rahmat. Hammalarga arzularınki amalga eshishiga tilakdashman. Arzularinglar, g'oyalaringlar amalga oshsin. Qani, marhamat. İşq kıyınım dertli naması demez. Yarın gözlerinin karası demez. İşq kıyınım dertli naması demez. Yarın gözlerinin karası demez. Söygün aytalmayman ya qaytalmayman. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Birdem alam almaydı gözümlemdi. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Bilmem cayım arzumu armanlarda. Bundan kire yaşay bayamallarda. Arzu bilen arman arası demez. Bundan kire yaşay bayamallarda. Arzu bilen arman arası demez. Arzu bilen arman arası demez. Birdem aram almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım haber buldu bilmemdi. Birdem aram almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım haber buldu bilmemdi. Yaman iken azabım min alemdi. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Söylemen de yoki söylememen de bey. Gönül bağımızda gezmeyin
arzu bilan armon arasidaman. Rahmat aziz qarindoshlarimiz, hammalarninki naqshimizda deyilgandek arzu bilan armonning orasida qolib qolmasligini tilayman. Hammanglarning arzusi, tilaklaringlarga yetishsa, chin dilimdan ulug' Allohdan tilayman. Rahmat. Bugun o'sha konsert zaliga kelib o'tirgan barliq aziz qarindoshlarimiz mening eng yaqin sirdoshlarim deb qarayman. Chunki Qozog'iston Jumhuriyatining Olmaota shahrida Mishaga vaqtini chiqarib, men uchun didorlash uchun, sirdish uchun kelgan barliq aziz qarindoshlarimiz mening naqshlarimni yaxshi ko'rib, suyib anglab kelgan qarindoshlarimiz. Shunga sizlarga alohida rahmatimni bildiraman. Harimg'aysizlar, omon bo'linglar. Rahmat. Qani qolgan gaplarimizni biz yana ketib deyishib olamiz. Mana sizlar uchun sho'x kuylardan kelinchak nomli naqsh o'zg'anadi bo'lsin. Marhamat. Suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Endi kapqon bo'lasiz, yardan yaqqan bo'lasiz. Endi kapqon bo'lasiz, yardan yaqqan bo'lasiz. Mana armon bo'lasiz, erinchak qiz kelinchak. Mana armon bo'lasiz, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Kız kelinchak, e'tiborda betmagan, erinchak qiz kelinchak. Agishibman yerilmay, o'zga qizga berilmay. Agishibman yerilmay, o'zga qizga berilmay. Keting menga ko'rinmay, erinchak qiz kelinchak. Keting menga ko'rinmay, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni, suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin, erinchak qiz kelinchak.
Mübarek olsun erinçek kız. Rahmat gullar uchun, men uchun gul taqdim qilgan o'moq farzandimizga va aka aziz singillarimizga hammalarga rahmat aytaman. Men uchun gul tutgan qo'linglarda doimo ming dasta gullar bo'lsin, qadiminglardan gul uzunsin, gul unsin deb tilayman. Rahmat. Men kichik vaqtlarimda o'zim suyib anglaydigan bir naqshimiz bor edi. Ustozimiz marhum naqshchimiz Abdurim Ahmedi akaninki to'liq ijrosi bilan shuni anglab, o'rganib, tunji qatimliq sahna hayotimni shu naqshdan boshlagan 6 yosh vaqtimda maktab sahnisida. Men shu naqshni bugun sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Janonim kelsa. Rahmat. Uzaktayım seninle, ömrüm yeryüzüne. Ne olur bu gece, cananım gelsin. Uzaktayım seninle, ömrüm yeryüzüne. Ne olur bu gece, cananım gelsin. Ömrüm yoluyla tezden alındı. Temizdirme özlemi, ey
Rahmat. Rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat. Men oldin qatim aprel oylarida Olmati shahriga kelib va atrofdagi bir qancha nahiya yezlarda konsert qo'yib ketgan. Bugun qarab baqsam, shu oldingi aprelda konsertimga kelgan cho'nglarimiz, yoshlarimiz ham turibdi chiroyli, nayta tunish. Demak, sizlarga salomimni yo'llayman. Endi barliq Olmati diyoridagi yoshlar uchun bu qatimki konsert uchun alayda yangidan tayyorlab sovg'a olib keldim va bu naqshimizni oldi bilan bir necha yil ilgari mush Olmati shahrida suratga olib, kliplarni ishlab, Uyg'ur kezi saytlar va YouTube'larda birinchi bo'lib Qozog'iston diyorida taqitib sizlarga sovg'a qilgan. Bugun shu naqshini sahnada sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Qayerdasan azizim? Marhamat. Gün qaldı bıraklarga, sen kettin uzaklarga. Gün qaldı bıraklarga, cevap yok soraklarga. Qayerdesan azizim, cevap yok soraklarga. Qayerdesan azizim. Günler battı gelmedi, tanlar attı gelmedi. Günler battı gelmedi, tanlar attı gelmedi. Derdim arttı gelmedi. Qayerdesan azizim, derdim arttı gelmedi. Qayerdesan azizim. Sen kettin uzaklarga, gün kaldı bıraklarga.
Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Yaprak tükken küz buldu Yaşlar akan küz buldu Yaprak tükken küz buldu Yaşlar akan küz buldu Hicran salgan kız buldu Hayerde sen azizim Hicran salgan kız buldu Hayerde sen azizim Rahmat. Yoshlarımizga yoqdimi? Rahmat, yoqqan bo'lsa indan xursandman. Rahmat. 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 Rahmat Umar. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Shundoq tatliq assalomu alaykum deb chiqqan Umar qizlarimizga rahmat. Meni indan xursand qildinglar qizlarim. Yaxshi cho'ng bo'lishga ulug' Allohdan tilayman. Rahmat. Bugun yana shu oldin qatimqi konsertimizni oz-oz gap qilib o'tamiz. Oldin qatimqi konsertlarda bo'lgan talablarni bu qatimqi konsertlarda o'rlabmi o'tamiz deb plan qilgan. Shu vajidan shu konsertimizni yaxshi bo'ldi. Qozog'iston xalqini yaxshi qarshi oldi. Meni hayajonga soldi va shu hayajonlar ilkida yana davomli jillab xizmat qilishni niyat qilib bilimni bog'ladim. Shu vaqtda eng oxirida konsert oyoqlashgan vaqtda ko'pchilik o'rnidan turib bir naqshimizni eng oxirgi naqshimizni o'rnidan turib hurmat bilan anglab chiqqan va undan keyin konsert tugaganligini aytsak bir narsalarni deb mendan talab qilib ketdi. Men bilmay ketdimchi, ruscha talab qiladi-da, mishaq oldiga qator tizilib olib, "Пожалуйста" degan gapni angladim-da. Bu gapning nimaligini bilmadim. Keyin qo'yaldim shu vaqtlarda. "Еще раз" degan gaplarni dedi. "Еще раз" degan gaplarni ancha-muncha konsert qo'yish jarayonida rasmga tushib, qartaga tushish jarayonida "Еще раз" degandan keyin bu gapniki yana bir qatim degan gapligini o'rganib olgandim. Shuning uchun "Еще раз" desa yana bir naqshiga o'xshaydi deb tursam, "Guldasta, пожалуйста" guldasta deb qoldi. Bu Guldas degan naqshini men 97-yilda tunji qatim kompozitor ijodchimiz G'olib Rahim ijodi bilan qonuniy holda nashrdan chiqqan CD plastinkamda aytib chiqqan. Shu naqshni aslatib qo'ydi. Shunga bugun shu naqshini bir aslatib qo'yaylik, yana qayta bir aytaylik dedik. Davay, marhamat.
dostlar gül destini kabul kılınlar. Teyzini sürüp bille künün içinler. Can dostlar gül dastini qabul qilinglar. Tayzini surib billa ko'ngil ichinglar. San'atkor o'g'il qizning so'g'isidir bu. Shu guldan qalbimizdan tuzdiq guldasta. San'atkor o'g'il qizning so'g'isidir bu. Shu guldan qalbimizdan tuzdiq guldasta. Guldasta, guldasta. Bu to'yda tuzdiq guldasta. Merhaba, merhaba. Dostlarga tuzdiq guldasta. Guldasta, guldasta, guldasta. Guldasta, guldasta. Bu to'yda tuzdiq guldasta. Merhaba, merhaba. Dostlarga tuzdiq guldasta. Guldasta, guldasta. Bu to'yda tuzdiq guldasta. Merhaba, merhaba. Dostlarga tuzdiq guldasta. Rahmat. Menimcha rahmat. Nur to'pi. Rahmat. Rahmat. Mana shundoq yarışibdikmi saniga? Albatta birlashgandan keyin texmo chiroyli texmo yarışilgan gap ittifoqlik kuch debdikan. Mushu ittifoqlik bilan naqshimiz nihoyatda go'zal chiqdi. Nur to'piga rahmat. Endi biz Art Rap gruppasi va Ixtiyor Rajabovni taklif qilmoqchimiz. Qarang, Rahmat sizlar. Assalomu alaykum. Bugun Mo'minjon Abdukimniki ona vatanning xalqlarining salomini yo'llab turgan konsert fadi. Shu Mo'minjonning kechiligini ko'rish orqali siz nima his qildingiz? Mana məşqdən 5 ay burun Mo'minjon shu bizning Qozog'istonga chiqib, shunchaki bir yaxshi konsertlar qo'yib ketgan. Mana bu qitimni chiqib, shunchaki yaxshi konsertlar qo'yapti, shunchaki yaxshi dam olyapmiz. Ilohim bundan buyoq Mo'minjon Abdukim egiz cho'qlarni ko'rsin demoqchimiz. Ko'pdan ko'p rahmat sizga. Unuttum degan edim, qilgan ekanman xato. Seni chin dildan suydim, o'zimdan ham ko'p hatto. Hoy desan aytdim, yonimga qaytding. Etimimen, tepimimen, yollarımda tüzler. Boğuşta vakit zarma, yar beklenge kumarma. Sevdimime, sensiz yürek boşlar. Geceler bidarman, sensiz hasta bimarman. Yaşayman arzularda, gözüm seni görseydi. Yürek muz kaygılarda, senin teptin bolsaydı.
muzlar Geceler bedorman Sensiz hasta bemorman Çünkü Ufkimizni olmog'i sababchi. Nima? İnternetmen, kalbimden Gözlerimde gözler Boğuşta intizarımdan Yar mekringe kumarımdan Sevinimden Sensiz yürek muzlar Geceler bedorman Sensiz hasta bemorman Sana intizarman. Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqiy namoyon qiladi. Men ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yotdim. Alxumar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texnik mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqish baliqligi hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shimcha qilinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxumar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxumarga menmi xumar. Yarshimliq, sifatli kostyumlarlar, sarxil rang va shakllari bilan salofat ham salohiyatingizni to'liq namoyon qilg'isi. Rahat, yarshimliq, fasoni o'zgacha bo'lgan orom baxsh kiyimlar turmushingizni rangdor qilib, sizga hayotning illiqligini his qildirg'isi. Dana tanlash, dana kiyimlar. Это самый вкусный напиток на свете. Он изысканный и в авторитете. Лучший энергетик, придающий силы. Пьют его настоящие мужчины. Передается из поколения в поколение. С каймаком и без снимает напряжение. Классный фанмагман и послушан. А лучше к нему аксессуар, то у нас. Допивай до дна и ни капли не оставляй. Заряжай себя вместе с нами, напивай. Şatlığı hem baylığı, xalqimizning azaldan, bitmez tügmez baylığı, o dutlarım,
Naqsha atam çalğan dutlarım. Sahnada Aşıqlar duetining solisti Razvan Mamutov. Qarshi olmaysizmi? Anam çalgan dutlarım, anam çalgan dutlarım, çalsam çıkmaz kumarım. Atam çalgan dutlarım, anam çalgan dutlarım, çalsam çıkmaz kumarım. Geldi kökten baharı, küldü anla diyarım. Şatlığını bayan kıl, şatlığını bayan kıl, benim dilkeş tutarı. Şatlığını bayan kıl, şatlığını bayan kıl, benim dilkeş tutarı. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Hayır altın tutarı, çıksın küngül kumarım. Sana tenkeş avazım, sana tenkeş avazım, çaralaydı her daim. Sana tenkeş avazım, sana tenkeş avazım, çaralaydı her daim. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Verdi ilham zamanı, açtı kudret fermanım. Elbəxtini küylemek, elbəxtini küylemek, günün arzu armanı. Elbəxtini küylemek, elbəxtini küylemek, günün arzu armanı. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Atam çalgan tutarı, anam çalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik, bana kalgan tutarı. Çalsam çıkmaz kumarı. Balgı'nın menada adli kanal var. Eşede pat köstüdü konsertlerini, meşrep programımızladı. Şu arkalık kendi ben özüm ne meydanda özüme Mömincan bir kör bakay. Diye niyet bilen gelip hadi kursam buldum. Yaxşı icadın aydı yaxşı. Konuğu yıkımlık. Yaxşı icra kıldı ki. Köpten köp rahmet. Sizin yani dediğin kandak yürek sözleriniz var. Hadi bunun ki ben oylayım ki bu yaşlar hazır. Yaşlar nakşılarını eğitim kalan keyin devamlılık çoğun nakşılara ötüşü mümkün bulanı ki. Talantı var. Şunun yeterlik bular. Bulayım bolsa aş sahnelerinde bizni aş boluşuğa nasip kılsın Allah Teala. Yaxşı niyetlerini tileyim bu balığa. Köpten köp rahmet.
gülünü gördüm gülü reyhan çıraylık Kadı serni gül gül beden gül gül canan çıraylık Hırkarının cilvesi de cilve eylep hemişe Yüreğimde otlu yaktı mikri gül kan çıraylık Hırkarının cilvesi de cilve eylep hemişe Yüreğimde otlu yaktı mikri gül kan çıraylık Apaklet ana rüstem gül üstüden aylanay Yakınlaşsam kaçtı hasta gözü çolpan çıraylık Yakınlaşsam kaçtı hasta gözü çolpan çıraylık Ben şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Ben şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Apaklet ana rüstem gül üstüden aylanay Yakınlaşsam kaçtı hasta gözü çolpan çıraylık Yakınlaşsam kaçtı hasta gözü çolpan çıraylık Ben şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Ben şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Alkışlarımız. Güzel kızımızga alkışlar olsun. Rivojlangaysız, texmi ko'klarga chiqaysiz deb tilayman. Rahmat. Güzel kızlarımız kuylangan. Şu naqshimizdan keyin şu qizlarimiz kelgusida ona bo'ladi. Onalar millatimizning, xalqimizning kelajagi. Onalarning qo'lida farzandlar, ne o'g'lonlar, ne qizlar, natovallar yetishib chiqadi. Shu onalarimiz omon bo'lsin. Onalarning sog'lig'ini tilayman. Doimo farzandlarning onalarning xizmatida bo'lib, ota-onalarning degan yerdan chiqib, shular bilan mangu tang yashab o'tib ketishiga, baxt saodat ichida o'tishiga tilakdoshman. Qani shu temadagi kuylarimizdan tot yaqinda boraman ona. Marhamat. Aql bo'lsin o'g'lim, yaxshi o'qig'in. Ma'qul. Aman bo'ling ana. Har qachon sabrchan bo'l bolam. Yaramliq odam bo'lib kel. Ma'qul ana. So'zingizni yuragimda chin saqlayman. Bolam, tamog'ingni vaqti-vaqtida yeyib, salomatligingni asrag'in. Jinim bolam, bizni unutib qolma. Xotirjam bo'ling ana. Siz har qachon ko'z oldimda. Oq yo'l bo'lsin bolam. Haq ordi ko'rishimiz ana.
dilingda kırık Amansız men aramız yirak Balam deysen dilingda kırık Amansız men aramız yirak Günler uzun bolsun bırak At yakında varımın ana Günler uzun bolsun bırak At yakında varımın dada At yakında varımın ana Ayrılmasın değmen peşinde Düşlerimle yürüp peşimde Ayrılmasın değmen peşinde Düşlerimle yürüp peşimde Tükülüdü şimdi Bak yakında varımın ana Tükülüdü duaya şimdi Bak yakında varımın dada Bak yakında varımın ana Dertlerimge bulanmay derman Bir görmekti kılıp ben arman Dertlerimge bulanmay derman Bir görmekti kılıp ben arman Öz özümni Hak yakında varımın ana Öz özümni aldayman ama Hak yakında varımın ana Hak yakında varımın dada Hak yakında Barmen ana
Tayyor misizlar? Qo'linglardagi telefonning svitlarini ochib, bir nur berib betinglarchi. Igiz ko'tarib mana. Bek chiroyli chiqdi. Nima degan romantik? Oldidagilar orqanglar qarab taqinglar qani. Rahmat sizlarga. Qalbimga hech buyruq berolmasman. Seni asla unutolmasman. Ko'z oldimda paydo bo'lasan. Yuragimga xanjar solarsan. Unutqandab so'rayman mendan. So'ragan edim chin sevgi sendan. Neytay qalbimdan o'chirolmasam. Ko'z yoshimni quritolmasam. Shunchalik qiyin muhabbat azobi. Shunchalik salqin ko'ngilning bahori. Shunchalik navosiz sevgi ishqlari. Sen eding hayotim bori. Shunchalik qiyin muhabbat azobi. Shunchalik salqin ko'ngilning bahori. Shunchalik navosiz sevgi ishqlari. Sen eding hayotim bori. Rahmat sizlarga. Ümit var yüreğim soraydı seni. Gözlerim yumsam o görermen seni. Arzular armanın tillaydım seni. O yaştan sorayman köydürgün beni. Osmandan ay kabi nurlar çaçayım. Musligan kalbinge o'tlar yaqaymi. Muhabbet derdide yolg'uz taymi. Tushlardan misolim izlab yuraymi. Shunchalik qiyin muhabbat azobi. Shunchalik salqin ko'ngilning bahori. Shunchalik navosiz sevgi ishqlari. Sen eding hayotim bori. Shunchalik qiyin muhabbat azobi. Shunchalik salqin ko'ngilning bahori. Shunchalik navosiz sevgi ishqlari. Sen eding hayotim bori. Rahmat sizlarga. Rahmat qarindoshlarimiz, yoshlarimiz omon bo'linglar. Sizlarga baxt saodat tilayman. Yaxshi hamkorlashdinglar. Mana shunday konsertni birga qo'ymasa, biz kuchab bo'lolmaymiz. Kuch o'mlikda debdi-ki. Sizlarning yordaminglar bilan konsertimiz yana davomli qiziydi deb umid qilaman. Endi nurg'un naqshlarni aytibdiman. Shu naqshlarning ichida har xil temalar bor. Muhabbat temasi, do'stlik temasi, ana yurt sevgisi va shundaqlar onalar, otalar hammani kuylab naqsh aytibdiman. Shundaq bo'lganda qanday naqsh aytsam bo'lar? Bu qatim Qozog'iston borgan vaqtda yangi bir tema o'ylab chiqsam bo'ldi deb uyoq o'ylab bir temani deb chiqdim. Qaynona deydigan bir temani deb chiqdim-chi. Bu qaynonani hech kim aytib boqmabdi, ha?
bu qaynanalarımız şundaq ulug' analarga o'xshash shu shuncha chiroyli bir qizni cho'ng qilib bizga xato qilib xato qo'shib bir jup qilib tarbiyalab chiqqandan keyin onalarimiz o'xshashlar ulug'. Endi bu naqshamni şu qaynanalarga berishdim, lekin naqshamni ozroq chaqchaq aralash, chaqchaq aralash. Chunki qizisin deb bir bundoq so'ziga quloq solib anglab boqinglar. Marhamat, qaynona, marhamat. Kaynanama kaynana, kaynanama kaynana, kaynanama kaynana, ma amram kaynanam, kaynanama kaynana, ey mehriban kaynanam, kaynanama kaynana, bana amram kaynanam, kaynanama kaynana, ey mehriban kaynanam. Kara bulut yüzüyle oynaydı, suda dökmez otta köymeydi. Kara bulut yüzüyle oynaydı, suda dökmez otta köymeydi. Hiç kim bunu mende görmeydi, ay mihriban benim kaynanam. Kim bunu mende görmeydi, ay mihriban benim kaynanam. Gelişi var gidişi yoktur, zeriktirmez ciddelge hoştur. Gelişi var gidişi yoktur, zeriktirmez ciddelge hoştur. Her sözü oldu, ay mihriban benim kaynanam. Külüp etkan her sözü oldu, ay mihriban benim kaynanam. Kaynanama kaynana, ma amram kaynanam, kaynanama kaynana, ay mihriban kaynanam. Kaynanama kaynana, bana amram kaynanam, kaynanama kaynanam, ay mehriban kaynanam. Yetini yok özüge özüden, har yağıdı nurlu gözüden. Yetini yok özüge gözüden, har yağıdı nurlu gözüden. Dağlar kaçar kürsek yüzüden, ay mihriban benim kaynanam. Dağlar kaçar kürsek yüzüden, ay mihriban benim kaynanam. Yaxşılığın yaxşılığın yaxşı, kuyovman aytman naqşı. Yaxşılığın yaxşıdan yaxşı, daday kuyovman aytman naqşı. Çünkü kızı hayatın naqşı, ay mihriban benim kaynanam. Çünkü kızı hayatın nakşi, ay mihriban benim kaynanam. Kaynanama kaynana, bana amram kaynanam, kaynanama kaynana, ay mihriban kaynanam. Kaynanama kaynana, bana amram kaynanam, kaynanama kaynanam, ay mihriban kaynanam. Qanday chiqibdi? Maladismi? Rahmat, rahmat. Yaxshi chiqibdi. Demak, biz 7-8 maydon bo'ldi. Bugun 7-maydon yana bir maydonimiz qoldi. Shu 7-maydon
konsertga kelganda bu naqshini aytib pishib voyaga yetdi. Birinchi maydon konsert yarkatda bo'lgan vaqtda mush naqshini aytib chiqqandan keyin oldingi rat o'tgan birisi "Ey Fkamay" dedi. Aytsam, "Kelar qatim kelgan vaqtda qaynotangning naqshini aytib keldi" boshladi. Jup bo'lib ketsin dedi qo'limdan taqilibcha. Rahmat dedim. Shuning bilan navbatni shu kelin qizlarimiz kuylangan naqshlardan "Oy chehri qiz yig'lab yotadi" nomli naqsh o'zingizlar bo'lsin. Marhamat. Yiraklarda tamlar atıldı, yiraklarda küller patladı. Sevgisiga misal tapamay, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Beşkiramda tamlar atıldı, Qashqarda ham kunlar patladı. Shu qishloqqa kelin bo'lolmay, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Yulduzlarga so'zlaydi arzim, bag'ri tashlar tuzlaydi derdim. Yulduzlarga so'zlaydi arzim, tash bag'rilar tuzlaydi derdim. Qiz ko'nglini tusholmas hargiz, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Kız ko'nglini tushunmas hargiz, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Muhabbetin hürlüğü şunu, şun taqdirning zo'rligi şunu. Ba'zi emas hech kim uni, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Yiroqlarga o'z oldi to'ylarida chetildi rayhon, ammo yigit qalbida hamon, ay chehra qiz yig'lab yotadı. Yiroqlarda tonglar otadi, yiroqlarda kunlar patladı. Shu qishloqqa kelin bo'lolmay, ay chehra qiz
yig'lab yotadi. Oy chehra qiz yig'lab yotadi. Mana sizlarga olqish, rahmat. Rahmat. Shu qiz mushu bir qancha maydon o'yin jarayonida kunduz yig'lab chiqdi. Hissiyot ishidan chiqyapti. Men shu qizningki ichidagi san'at talantiga qoyil bo'lib qoldim. Bizningki vatandagidek kasbiy kichik vaqtdan tarbiyalaydigan usul kurslari markazlari bo'lgan bo'lsa, cho'ng bo'lgan chaqda Tursunay İbrahimjon bog'idek bir qizgan deb o'yladim endi. Sizga utuqlar tilayman. Rahmat sizga. Rahmat. Spasiba. Bu gaplarni ancha-muncha o'rganib qoldim. Chunki bu tilning foydasini bir qatim ko'rganman. Qanday ko'rgan desanglar, men 2004-yil tunji qatim so'g'uq qishda bir chet elga chiqib boqayda, yaqinroq mishaq qo'shni mamlakat Qozog'istonda chiqqanlarimiz bor. Hammasi chiqqan. Chunki Uyg'urlarimiz bir-biriga ishga uchiq deb o'ylab turgan vaqtlarimning birida shu Maglan akamningki qizining to'yi bo'lib qilib, tunji qilib shu chet elga chiqmoqchi bo'lgan vaqtlarimda taklif qildi, to'yga chiqdim. To'yni shunday yaxshi o'tkazdik. Ikkinchi kuni to'ydirmasdan uydan qochib chiqib bir bunday bir shaharni ko'rib boqaydi. Aylanib Uyg'ur teatrini bir ko'rib boqay dedim-da, shu Murat Ahmediy akamizni va shu yerdagi Nuralim Varsov akamizni bir ko'raychi deb didorlashay deb mansam bir yerda bir ko'chada ketib bassam, shundoq chiroqlarni piqirtirib bir soqchi mashinasi, milisiya mashinasi kelib to'xtab qoldi oldimda. Yenimda pasport yo'q, qapqapti uyda. Shuning bilan nima qilishim kerak deb til bilmayman, inglizcha bilaman, lekin bu yoqda inglizcha ishlamaydi ekan. Bir nima damamni deb tursam, biradal gapligini olgandim. Bir narsani dedi ruscha. Shundoq formus bilan kelibdi-ku, ikki soqchi kelib bir narsani debdi. Ne знаю. Shu ne знаю bilan orqaga qarab mashinasi chiqib ketib qoldi. Shundan keyin men hozirgacha shuni tagiga yetamadim. Shu nima deb so'ragan bo'g'iydi. Sen saraqmisan, mayolda nima menvatsa degan bo'lsa, ne знаю dedimmi? Yoki boshqa gap qildimi bilmayman. Shu vaqtda o'zim bildim buni. Uyga kelib ularga depamidim. Rus o'rgansam bo'ldi deb niyat qildim, lekin ishlarning ko'pligi, turmush alakchiligi bilan o'rganib bo'lmagan bo'lsam, mayolda можно, пожалуйста, отдельный deydigan gaplarni ko'rdim-da, rasm tushiradi. Отдельный deydigan, yolg'iz tushma deganni. Obit nima, zavtrika deydigan gaplar bor ekan. Ujin deydigan gaplar bor ekan sizlarning tilinglarda. Yana nurg'un gaplar bor ekan, shuning bilan хорошо, молодец, здравствуй, давай, до свидания degan gaplarni o'rganib, shuning bilan hozir so'zligim qilish qilyapti-da. Rahmat. Kelar qatim men yana boshqa o'ylab qoldim. Men berib kitoblarga qarab, hali yaxshi so'zlar o'rganib olay deb. Hozir bunda yenimdikilar meni bilmasin deb o'rischa gap qilib olsa, men mazmunni bildirgan bo'lib qoldim. Chunki orsiq so'zlarni bildirgan ekanman. Shunga oz qolibdi, men shuni o'rganib olay dedim. Yordam berasizlar, ha? Rahmat. Bunda bir yerni o'tmoqchi bo'lsa, можно deb o'tishni o'rganib oldim-da men. Можно desak bo'ldi ekan. Bu bunda shunga ham yutib turdi ekan. Bu tilning foydasi yaxshi. Shunga men Urumchida Sabah til tarbiyalash markazida til bilmaganlarni tilda tarbiyalaydigan bir maktabni o'zim qurib, mablag'im bilan 1000 kvadrat keladi, 5-600 ta o'quvchisi bor, yoshlarni tarbiyalayapmiz. Ruscha, inglizcha, xanzu tilida, turk tilida, yapon tilida tarbiyalab, bularningki kelgusi nishonlar uchun nishonga yetishga bir sharoit hozirlab berdim. Rahmat. Rahmat olqisinglar, rahmat. Demak, qo'llayapsizlar. Maktab achish yaxshi ish, savobli ish. Endi konsertimizni davomlashtiraylik. Shu sizlar yaxshi ko'radigan bir naqshimiz bor. 2007-yilda vapshi moda bo'lib ekan, ha? Zulfiqor Zoitov
Şundak yaxshi do'st biz. Anchamiz telefon qilib qo'ydi. Halqi telefon aslam. Mümüncan deydi-chi. Nima deydi ketsam bu marbiyani mishadiki mumaylardan 7 yoshli bolalargacha yaxshi ko'rdik ekan. Shuning bilan mushnaqsini bugun aytmasam balkim armonda ketib qolish mumkin deb o'yladim. Aytimizmi? Davay ketgansan. Marhamat. Meni so'rab uyingizga kelganingiz, bana qarab uchrashganda kulganingiz. Meni so'rab uyingizga kelganingiz, bana qarab uchrashganda kulganingiz. Meni kutib yo'l bo'yida turganingiz, gap bo'libdi mahallada, gap bo'libdi. Meni saqlab turganingiz gap bo'libdi. Gap bo'libdi mahallada, gap bo'libdi. Bana qarab turganingiz gap bo'libdi. Meni saqlab turganingiz gap bo'libdi. Bana qarab kulganingiz gap bo'libdi. Seni ben sevmiyorsan mı? Seni dolar mı? Petek kömürünün peyli, Mecnun buldum sen duya Leyli.
Faqat ko'nglimning mayli Mecnun buldum sen go'yo Leyli Şundaq iken yürekning mayli Sevdim sevmasam Şundaq iken yürekning mayli Sevilmem sevilmesem Yiroqlarda qolib qolding aman Izlab yurib dardimga davo Yiroqlarda qolib qolding aman Izlab yurib dardimga davo Qandoq qo'y bu bilmadim tamam Zığınıma zığınmasam Qandoq dard bu bilmadim tamam Sevdim sevmasam Vesalımsız sevgisi olmadı Bu yürekler dertçi dolmadı Vesalımsız sevgisi olmadı Bu yürekler dertçi dolmadı Kalbim bilen sesem bulmamdı Sevdiğimden sevdiğimesem Kalbim bilen sesem bulmamdı Sevdiğimden sevdiğimesem Kalbim bilen bilsem bulmamdı Sevdiğimden sevdiğimesem Sevdiğimden sevdiğimesem Yani bir usul mu çiğdin ola? Ya sadece bir direk yok mu direk? Güllerge gül okşaydı Yarının gülü başlayacak Güllerge gül okşaydı Yarının gülü başlayacak Ya derdini köp tatlıyım Kırma yuttu kaçlayacak Ya derdini köp tatlıyım Kırma yuttu kaçlayacak Kırma yuttu kaçlayacak Yarını kelsin digenler Mini kelsin deptim o Yarını kelsin digenler Mini kelsin deptim o Kıya kutu yaman iken Mini ölsün deptim o Kıya kutu yaman iken Yar mini ölsün deptim o Yar mini ölsün deptim o Yarını kelsin digenler Mini kelsin deptim o Yarını kelsin digenler Mini kelsin deptim o Güya kutu yaman iken Mini ölsün deptim o Güya kutu yaman iken Yar mini ölsün deptim o Yarını kelsin digenler Mini kelsin deptim o
kelsin degenler meni kelsin deptimi Yakut yaman iken meni ölsün deptimi Yakut yaman iken yar meni ölsün deptimi Rahmat kardeşlerim, rahmat. Gün kaldı bıraklarga Sen kettin uzaklarga Gün kaldı bıraklarga Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Günler battı gelmedi Sanlar attı gelmedi Günler battı gelmedi Sanlar attı gelmedi Derdim arttı gelmedi Hayerde sen azizim Derdim arttı gelmedi Hayerde sen azizim Sen kettin uzaklarga Gün kaldı bıraklarga Sen kettin uzaklarga Gün kaldı bıraklarga Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Cevap yok soraklarga Hayerde sen azizim Yaprak dökкен küz boldu Yaşlar akan küz boldu Yaprak dökкен küz boldu Yaşlar akan küz boldu Hicran salgan kız boldu Hayerde sen azizim Hicran salgan kız boldu Hayerde sen azizim
ishonch bo'lganda xotirjamlik bo'ladi. Xotirjamlik bo'lganda haqiqiy tabassum qila olasiz. Vafodor farzandlarning sovg'isidir tabassum. Her bir uyda, her to'yda tabassum bo'lsin. Bundan şadlık tepip yıllar tabassum qilsin. Devir bilan tan qanot qilgan şadlık minutlarimizning shohidi tabassum. Bizni tabassum. Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqiy namoyon qiladi. Menmi ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yo'qdi. Alxamar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texnik mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqi shifoliqligi hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shim chiqinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxamar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxamarga menmi xumar. Endi qutlug' sahnimizga Qozog'iston diyarıdagi Uyg'ur estradasiga o'zining ulushini qo'shib kelayotgan talantliq naqshchi o'g'lonimiz Artur Ilohxonovni qizg'in olqishlar bilan qarshi olaylik. Marhamat Artur. Assalomu alaykum. Başım aylanıp kelgen, başım aylanıp kelgen. Mendil kola gap sorma, yadım aylanıp kelgen. Mendil kola gap sorma, yadım aylanıp kelgen. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Kurguyum uçup gitti, yanım birini arılar, yanım birini arılar. Sevdayı bulup kaldım, sen yanı kula oynam. Sevdayı bulup kaldım, sen yanı kula oynam. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Atışımın yolundan tolayan işit mangan, tolayan işit mangan. Unutkanların yarim butni sen sanan. Unutkanların yarim butni sen sanan. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balıklar sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Benim tapkan cefayımı. Benim
baqayimni. Rahmat İrada ansambli. Rahmat sizlarga. Sizlarga rahmat qildim. Aziz qarindoshlar, bugungi konsertga kelganlarni qadamlagan nur yaqsin. Mo'minjon Ablikimga bitmas tugmas baxit, ijodiy utuq san'atiga texmo baland cho'qlarni ko'rishga Alloh nasib qilgay, yo'llarini oqigay. Biz hammamiz tilakdosh. Marhamat, bizdan yana bir naqsha Sanamjon. Bulup akmadım, Kolum bilen çekenge gül takmadım. Ben zamanla baktım, zaman bakmadım. Yüreğimge kan doldu Sanamjon. Yüreğimge kan doldu Sanamjon. Ben zamanla baktım, zaman bakmadım. Yüreğimge kan doldu Sanamjon. Yüreğimge kan doldu Sanamjon. Oldu karım kumar kılmayın aynısın. Aksarım ne bayan kılmayın aynısın. Oldu karım kumar kılmayın aynısın. Aksarım ne bayan kılmayın aynısın. Düştüm elge ayağın kılmayın aynısın. Gözüm yolda goya buldu Sanamjon. Acayip müşkül zaman buldu Sanamjon. Düştüm elge ayağın kılmayın eylesin. Gözüm yolda goya buldu Sanamjon. Acayip müşkül zaman buldu Sanamjon. Düşer buldu visalim, muhabbetke aşa buldu Sanamjon. Dil arzuga aşa buldu Sanamjon. Otiga düşer buldu visalim, muhabbetke aşa buldu Sanamjon. Dil arzuga aşa buldu Sanamjon. Dil arzuga aşa buldu Sanamjon. Rahmat. İrada ansamblinin solistisi. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun shu Mo'minjonniki kechlik ko'rish orqali siz qanday his qildingiz, hissiyotingiz qanday bo'ldi? Shuni bir so'zlab bergan bo'lsangiz, rahmat. Bugun Mo'minjon Ablikimning konserti shunday yaxshi o'tyapti. Biz
xursand kelganimizga. Shunchalik yaxshi demimizni elib ketdik deymiz. Mo'minjonga ijodiy utuq tilaymiz. Chiqib har qachon konsertlari mushundaq elning ko'nglidan chiqargandek o'taversin. Ko'p rahmat. Siz Mo'minjonning qaysi naqshini eng yaxshi ko'rdingiz? Sevginimen Sevginmisang o naqshisi bilan Marpiya Eşnondan Mo'minjon o'zi eş naqshisi bilan o'sha Qozog'istonimizga Uyg'urlarga to'nildi deb o'ylayman. Ko'p rahmat. Sizning yana Mo'minjon Abdukim deydigan qandaq yurak so'zlaringiz bor? Mo'minjonga birinchidan ijodiy utuq tilayman. Mushundaq elning hurmatida bo'laversin, bizga Qozog'istonga pat-pat chiqaversin. Uningdan bo'lak, mushu hammamizning Uyg'urlarning orasida Uyg'urchiligimiz yo'qolib ketmasin, davomlashsin, vatanparvarligimiz o'rlaversin. Har qachon boshqa elning oldida yuzimiz yorug' bo'lsin. Ko'p rahmat sizga. Spasiba. Hozir ikkinchi bo'limga chiqayotgan vaqtimizda bir fikrlar chiqdi pastdan. Bir yoqqa qarab naqsh aytib bordi, boshqa yoq qarma o'tdi debchi. Magnit qayoqqa tarsa shu yoqqa qaraymiz-da albatta. Bu o'zinglarga bog'liq. Kimning kayfiyati yaxshi bo'lsa shu yoqqa qarayman. Moyoqning kayfiyati yaxshi bo'lsa moyoqqa qarayman. Mana bizning yoshlarimiz, mana bizning cho'nglarimiz. Chunki bular nihoyatda harakatni ko'p qildi, chavakni yaxshi chaldi, kayfiyatini ichivetdi, o'zini qo'yibdi. Moyoqnikilar yaxshi. Sizlar ham yaxshi. Sizlarga rahmat. Mush kayfiyatni saqlasanglar, men bu yoqdan o yoqqa yugurib aytaman. Abaydan biri biz uchun nafis mahoratlari bilan usul o'ynayotgan va sahnamizdagi naqshlarga mazmun rang qaytayotgan barliq qiz-yigitlarimiz Alomat Produserlik markazi Ozoda usullar guruhiga mansub. Men hayron qoldim bularningki talantiga. Bular hammasi yosh notalar. Bular kasbiy tarbiya ko'rmagan. Shundoq turg'liq yana shundoq vujudi bilan usul o'ynab o'zining kelajagi uchun tirishayotgan yoshlar ekan. Men bu yoshlarning kelgusiga parlaq istiqbol tilayman. Yoshlarimiz o'rlisin, harmisin. Rahmat. Kelgusimiz sizlar. Kelajagimiz sizlar. Barliq yoshlarimizning kelgusi istiqboliga dag'dam yo'l tilayman. Bizning yuqori cho'qqilarga chiqishga nasib qilsin deb tilayman. Shunga xalq naqshlaridan o'rla yoshlar nomli naqsh o'zinglarda bo'lsin. Marhamat. yetmez yarsiz benim ömrüm ötmez. Kol uzatsam şahta yetmez yarsiz benim ömrüm ötmez. Gel kaderimi neden bilmez, bil namertke düşmelince ömrü yaşla hergiz ölmez. Barakallah
Rahmat. Yüreğimni köydürgen o güzel sulu ayda dilim qayta suraydı mening xiyolumda yarna xiyoli payda bunchaning noziqini qo'lidagi soziqini shiringina qalbimni tuydim yetaydi bu güzel yarim qayda ey güzel yarim sana arzim bey kuyib olgan derdim var ko'nglimga ozor berma yuragimda dardim var asta bu jonim kuydi yorim endi toqat qolmadi yetar bo'lsam azorim ko'zi xumarim Gülsen sevgi bağında, kalbim hicran dağında. Gülsen sevgi bağında, kalbim hicran dağında. Ey seni ey güzel, Kaşgarning bazarida. Ey seni ey güzel, Kaşgarning bazarida. Ey güzel yarım, sana arzim bey, kuyib olgan derdim var, ko'nglimga ozor berma, yuragimda dardim var. Asta bu jonim kuydi yorim, endi toqat qolmadi, yetar bo'lsam azorim, ko'zi xumarim. Ey güzel yarım, sana arzim bey, kuyib olgan derdim var, ko'nglimga ozor berma, yuragimda dardim var. Asta bu jonim kuydi yorim, endi toqat qolmadi, yetar bo'lsam azorim, dilda ko'rinsan. Rahmat, juftlarimizga rahmat, tashakkur. Yana bir yangi naqsha sizlarga havola. Bu qatim yana yeni pichti buzilmagan paketlar bilan bir naqshani keldim, ha. Buni sizlarga podarka qilib bermoqchiman. Qabul qilamsizlar? Rahmat. Kelar qatim kelgan vaqtda o'sha naqshning ismini degicha deydigan bo'lsanglar, men adig'im chiqqan bo'ladi, ha. Sana intizorman. Qani, marhamat.
Qiynalaman, sevinaman, yo'llaringda ko'zlar, mushtaqa intizorman, yor mehringga xumorman. Sevinaman, sensiz yurak muzlar, kechalar bedorman, sensiz xasta bemorman. Intinaman, talpinaman, yo'llarimda ko'zlar, mushtaqa intizorman, yor mehringga xumorman. Sevinaman, sensiz yurak muzlar, kechalar bedorman, sensiz xasta bemorman. Sana insan. Yarışımlıq, süpətlik kostyum burultular, sərxil rənglər şəkilləri bilən salabət həm salayitinizni toluq namoyon qilg'usi. Dana tanlash, dana kiyimlari. İşenç bo'lganda xotirjamlik bo'ladi. Xotirjamlik bo'lganda haqiqiy tabassum qila olasiz. Vafodor farzandlarning sovg'isidir tabassum. Har bir uyda, har to'yda tabassum bo'lsin. Undan shodlik tepinlar tabassum qilsin. Davr bilan tan qanot qaqan. Shodlik minutlarimizning shohididir tabassum. Ko'zni chaqnatan tabassum. Rahmat. Sizlarga arzigan bo'lsa, hadig'imiz chiqdi. Mushuning kuchi bilan yana nurg'un naqsh yozayotimiz. Rahmat sizlarga. Rahmat. Davacının yolu taşlık, tağızı bek tatlık. Davacının yolu taşlık, tağızı bek tatlık. Davacında bir yarım bak, hember kanatlık. Davacında bir yarım bak, hember kanatlık. Даванчин прекрасный город, много в нем чудес. Даванчин прекрасный город, много в нем чудес. Там живет моя принцесса, золото небес. Там живет моя принцесса, золото небес. Хамбер ханым, yelpib qo'yaymi? Hamber ханым, yelpib qo'yaymi? Yapigishning sayasida suyib qochaymi? Yapigishning sayasida suyib qochaymi? Снова манит за собою сладостный туман. Снова манит за собою сладостный туман. Я зову ее красиво, нежно Камберхан. Я зову ее красиво, нежно Камберхан. Davacınga boğun girdim, biletleri düz.
Davacınga koğun derdim bilekleri düz Yanza koğun düştü özün talap göz Yanza koğun düştü özün talap göz Kamber hanım yelpip koyayım Kamber hanım yelpip koyayım Yakır güçlüm sayasida sürüp açayım Yakır güçlüm sayasida sürüp açayım Sayasida sürüp kaçayım Yaklı güçlüm sayasida sürüp kaçayım Canı kamber han Yar kamber han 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 Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir balduroq chiqqan bo'lsang deyman-da. Fursat bo'lmadi Davomli kechkida bu. Buni do'stlarning hammasi jiddiy qutqizish deyapti. Maqa adash maqa nima deydi uni? Skor pomishdi. Skor pomish deydi ekan, ha. Hozir berma, siraz berma deb qo'ydi ekan. Bir kun yo'qolib ketadi ekan. Bir manda qarab turgan bo'lsa chiqib bir ishga qiz gap qilib boshlaymi desam, yo'q sen shuning bilan boshlayveray dedim. Chiqdik. Bir ishlar bilan bo'lib qolib qolmaysan. Bo'pti, mayli. Sal kech qoldimi? Menga fursat beramsizlar? To'xtabsiz. Bugungi kunda mana men Janob Mashakib konsert berayotgan viloyat xursand. Tabriklaymiz mana bizning xalqimizga. Xoshalloh. Bugun ko'ngilli o'tirsa, mana ko'zim yanama kelajakda gullab cho'q ikiz cho'qida ko'relsini. Yanama seni konsertlaringni shu Olmaotada kutamiz. Rahmat, senga shundan o'xshashni tilayman. O'xshash tilaklar seniki. Mo'minjon. Telefonni deysa shuna? Ha, bo'ldi, mayli. Недоступен deb qo'yma agar mana shunaqa qilsang bunday keyin. Mo'minjon balamni yaxshi ko'raman, yaxshi. Hammaga qizin, odamgarchiligi, Uyg'ur nimalar o'zimizning urf odatlari, ham mening balam Zulubqar Zoidninki ag'insi, mening o'g'lim bu. Shuning uchun mushu balam yashaversin, ko'klaversin. Har qachon xalq oldida bulbuldek sayrab, o'nlari bunga dixim yaxshi bo'lib, mush xalqning ko'nglidan chiqib xalq o'g'li bo'lsin. Sen uyadan men bu yerda
yana qutlug' sahnamizga sizlarning qizg'in olqishinglar bilan elni sevgan naqshcho'g'larimiz Mo'minjon Ablikimni taklif qilaylik. Marhamat. Gel xazon etmegen kim var? Bu bellige yetmegen kim var? Acel xazon etmegen kim var? Bu bellige yetmegen kim var? Meyli şah bul veya ki gaday, dünyadan ketmegen kim var? Meyli şah bul veya ki gaday, bu dünyadan ketmegen kim var? Kimge nöbet kaçan qaysi kun, ecel kilor çıkarmasdan ötken kebi uçakta tütün. Bu dünyadan ketmegen kim var? Bu dünyadan ketmegen kim var? Ata kılıp ketti balısı, kaldı talay yeşnim çalısı. Ata kılıp ketti balısı, kaldı talay yeşnim çalısı. Ezdi dilni açkan nazısı, dünyadan ketmegen kim var? Ezdi dilni açkan nazısı, bu dünyadan ketmegen kim var? Bu dünyadan ketmeyen kim var? Bir kutluğum adamet iken, bu dünyadan ketmeyen kim var? Bu dünyadan ketmeyen kim var? Rahmat sizlarga. Qani navbatda yana Layli nomli naqsh so'zinglar bo'lsin. Marhamat. Hayya misla yaşla. Alhamdulillah.
yaşaysan yanımda yürgenimde Hiyallar sürgenimde Gözlerim törgenimde Uyanğanda canım okşaysan Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Sözlerin dana danam Kişlerin durmadanam Tebessüm kıl yeganam Külüşündün canım aylanay Karab sana hevesten Gül sunay sana desten Melikelerde kasta Külüşündün canım aylanay Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Make them know that them can't get me out. Anything that them hear, I will talk about. Any action done, I know one bag of mouth. Cause we run the east, west, the north and south. Make them know that them can't get me out. Anything that them hear, I will talk about. Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli O Leyli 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 Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqiy namoyon qiladi. Men ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yo'qdi. Alxumar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texnik mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqish shifoliqligi hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shimcha qilinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxumar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxumarga menmi xumar. Bugün bergen va'damni buzib Esga oldim baxtiyor kunim Bugün bergen va'damni buzib Esga oldim baxtiyor kunim O'zimni qaytadan ezib Seni sevginemen söygünüm Özümle qaytadan ezib Seni sevginemen söygünüm Seni sevginemen Seni sevginemen Seni sevginemen söygünüm Seni sevginemen Seni sevginemen Seni sevginemen söygünüm Yüreğimge yalvardım neçe O güzellik alma dep tınlar Yüreğimge yalvardım neçe O güzellik alma dep tınlar Hicran
melikesi her gece Ağrı dilim kılmaktı pare Seni sevginemen, seni sevginemen Seni sevginemen sevginim Çıkarman qancha ayrılışning qiynoqlariga bilmayman chidarman qancha ayrılışning qiynoqlariga vujudimni azobga solgan muhabbatning pıraqlariga muhabbatning pıraqlariga Seni sevginemen, seni sevginemen Seni sevginemen sevgilim Seni sevginemen, seni sevginemen Seni sevginemen sevgilim Kalbimizge hicran azabı Kişen selip zencirben ettim İkimizni iki kırgakta Tenha koyup niyetke yettim Kalbimizge hicran azabı Kişen selip zencirben ettim Kırgakta tenha koyup niyetke yettim Yürekli söygüdün gece Özgelerge verdim baxt gülüm Unutman deb qasam içi Seni sevginemen sevgilim Seni sevginemen, seni sevginemen Seni sevginemen sevgilim Seni sevginemen, seni sevginemen Seni sevginemen sevgilim Seni sevginemen sevgilim Seni sevginemen Rahmat Sizlar bilan didarlashib mana bu didar g'animat deb nomlangan shu konsert bilan abaydan biri kulishib chaqchaqlashib o'sha yerda ko'nglimizni ichib o'tiribmiz buning uchun shu Qozog'iston Jumhuriyatida yashayotgan barliq xalqqa rahmat mamlakatimiz Jungo va Qozog'iston Jumhuriyati o'rtasidagi do'stlik rishtasының mangu bo'lishiga, chegaralarning doimo ochiq turishiga, o'rtaq gullanib do'stlik rishtasini texnik mustahkam bog'lashiga chin dilimdan tilakdoshman. Sizlar bilan yuz ko'rishib, didorlash turayli, u yoq bu yoqda o'rtiqanlar bir-biri bilan doimo jam bo'lishib, shatlanib tursin deb tilayman. Bugun mushu mamlakatda yashayotgan, mushu jumhuriyatda yashayotgan sizlar bilan qarindosh, biz bilan tarixiy qarindosh bo'lgan, turkiy qavmlardan bo'lgan, mushu qozoq xalqiga bo'lgan hurmatim noyda cho'ng bo'lg'ashqa bir naqshini qozoq xalqining tilidan, shu qozoq xalqining klassik naqshlaridan birini aytib baqay deb tayyorlab qilib keldim. Shu naqshni bir anglab baqsanglar, agar yetamagan taraflari bo'lsa, o'gitib qo'yasizlar. Qani, marhamat. Bayon ketdi. Davay.
Davomlashtirimiz so'qqilarimizdan yoshlarimiz uchun yurakka o't yaqsan nomli maqsadlar bo'lsin. Marhamat. Kelgin bağrım doldurup armanlarım güldürüp Kelgin bağrım doldurup armanlarım güldürüp Nasip eylemesalım didarın kutuydurup Ey yârey zarlatmadın nigahım arzu gülüm soldurup Canım yoldan sen Yaksana canım yaksan yüreğini yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Yaksana canım yaksan yüreğini yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Yaksana canım yaksan yüreğini yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Yaksana canım yaksan yüreğini yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Canım yaksan Nazım böyle erkelep Yaksana canım yaksan yüreğimi yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Yaksana canım yaksan yüreğimi yaksan Nazım böyle erkelep canını ağlarsan Bu yürekle anlarsan Rahmat. Rahmat sizlarga qizlarimiz, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat. Mana biz mushundaq isil xalq. Biz o'zimizningki bastixinimiz bilan mehmonga bo'lgan, qo'shnilar aro mehr muhabbatimiz bilan, do'stlar aro kang qo'saqligimiz bilan, apuchanligimiz bilan, qo'limiz gul hunar san'atimiz bilan, jahonga taraqan ilm ma'rifatimiz bilan isil xalq. Uyg'ur degan yaxshilikqa yaralgan, bilim ilmi jahonga motaralgan. Desang agar tushunmasdan bu qandoq, bilib qo'ygin Uyg'ur degan mushundoq. Rahmat. Men bu she'rni aytib yaxshi ko'raman. 95-yilda bizning Qashqar adabiyotiga marhum shoirimiz Qozog'iston shoiri Ilyar Baxtiyorning so'zi bilan
Şu kitap çıkandan keyin şundan biri yadga ilib suyib hatta şu yili akam Ablat Ablikimninki kompozitorligi bilan muzikaga tushirilib aytilgandan keyin Qozog'iston xalqi va bizning u yoqdagi barliq ona yurt xalqi bilan o'rtoqlashgan bir naqsha, ikki tarafning yuragini tutashtirgan bir naqsha bo'lib qoldi. Shu naqshani sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Maylimi? Hadi marhamat. Yıktırgen dünyasını toyga dep Töküter mihman geldi oyga dep Desem eğer düşenmezdim bu konuda Bilip Uygur degen moşunda Yıktırgen dünyasını toyga dep Töküter mihman geldi eğer düşenmezdim bu konuda Bilip Uygur degen moşunda Uygulanan kolay altın kömlü gül Bir baraksan ular durgan beşti çöl Uygulanan kolay altın kömlü gül Bir baraksan ular durgan beşti çöl Digen mikliye uçup kömle Bilip koygan Uygur digen moşunda Meşrepsiz o yürmeydi Sen bilmesen o eğitilip gülmeydi Naksızsız meşrepsiz o yürmeydi Sen bilmesen o eğitilip gülmeydi Sen ne gilsen olsun neydi sen için Sensiz anger o ölüydü sen için Digen yaxşılıkka yaralgan Bilimimni jahanımı tarar
kasetinden orun algan nakışçı oğlanımız Mömincan Ablekim. Bugünkü konsertimiz yaktı mı? Aferin, rahmet. Ushbu konsert Cumhuriyetlik Uyghur Etnomadaniyat Merkezining, Olmut shaharlik Uyghur Etnomadaniyat Merkezining, Cumhuriyetlik Suyimlik Uyghur ovozi gazetlarimizning qo'llab-quvvatlashi bilan o'tdi. Shularga ming rahmat. Shundaqla mening sahnadagi do'stlarim ham meni har qachon har tarafdan ma'naviy, moddiy, ruhiy qo'llab-quvvatlagan sahnadagi yulduz do'stlarim Artur Ilaxonovga rahmat. Zulfar Zayidovga rahmat. İxtiyor Rajabovga rahmat. Chavaklarni ayamanglar. Jahra Arturovga rahmat. Mars Saturin Adiljan Jamoliddinga Daniyorga rahmat. O'zlarining shoh go'zal usullari bilan hammamizni mahliya qilgan Iroda usul ansambliga rahmat. Yarkan shahridagi Uyg'ur nahiyasidagi Chelak tavasidagi barliq jut jamoatchiligiga, yigit boshlariga rahmat. Eng cho'ng rahmatimni mana meni mush kundan boshlab qo'llab-quvvatlab kelayotgan, mening yenimdan ketmay yurgan bugungi bizning Möminjon Ablikimning naqshlarida jo'r bo'lib usullarni o'ynagan birdan-bir go'zal qiz yigitlarim Azoda usul ansambliga cho'ng rahmat. Bugungi kechligimizning ovoz rejissyori Raza Mamutovga cho'ng rahmat. Bugungi mushuk konsertimizni alayda vujudga chiqargan aylab iltimos qilib o'zi atayin shu Urumchiga berib meni taklif qilishga kuch chiqargan va nurg'un xizmatlarni qilgan Arzuli qizimiz Qalbinur rahmat. Mush yerda bugungi konsertimizni mushu video kameralar tatib tushirayotgan Dolqin aka rahbarligidagi barliq aka singillarga rahmat. Eng cho'ng rahmatimiz mana mush yerda o'tirgan aziz xalqimga, tomoshabinlarga rahmat. Mushning bilan bugungi konsertimiz mush yerda oyoqlashdi. Yana bir qadam didorga nima damlarini surgicha xo'sh amal qilaylik. Selamat bo'linglar. Ben endi şu birinci Allah'a rahmet etmem. İkincisi, şu balamni çoğun kılgan ata-anasına rahmet etmem. Zamanımız teşvikin, gözümüz aman bulsun, her köyde şu bal kelip, oşta konuğumuzu artık kalanlarını konuğumuzu içip tutun. Ben muştan gidem, ben muşta tiyatrda köymet bilmem. Bugün muş balamdan hadisedim. Uzun oyundan kelip oturmam. Üzen bozan, hem de yeşimge yetip kaldı. Şu yeşimni, şu balamga yutun aldığı bersem tekrar etsem var. Balam, benim tadı bozun, ömrüm uzak bozun. Ata-ananın aldığında hürmet bol balam, hürmet bol balam, kimlerin hatırcamını bozun. Ben 100 yaş çıktım balam. Hem de kız temizden ben bir yıl, hayda 100 yaş çıktım balam. Şu 100 yaşlarım ne? Mucit bir beytim böyle sanki şamkanak diyeceğim. Çok. Kadar, dur. Karın gelince, varay dedim, varamedim yoluna gireli.
yiroq bo'lib yaqin bo'lib davoni yo'qdi mushu betimni ko'pni o'tirsa yeyishim bilan bolam tutsam yomonlik yo'qdi. Ömrüm uzak olsun balam. Esselamu Aleyküm. Temel Kumar Uygur Panaşınları. Ben Süleyman Hanımlardan bir minnettarlık kalbiyeti geldim Mömincan filmçimizde. Hürmetli Mömincan Abdülkemoğlu. Kazakistan diyarı, Olmuta şehrinde istikamet kılıvattan Uygurlar namıdın sizni, halkımızın süyümlük nakşısını kızgın karşı edip icat ettiğinizde yeni çoklarını igerleş, örleş, ayrımızga hatırcanlık, öyümüzge bereket, hayatımız uzak yıllar devamında zor selametlik ve berlik saadetler dileyiniz. Siz yaşlılığınıza karmayın, özünüzün acayip talantı tüfeği, barça halkımızın hürmetine, çeksiz mihir muhabbetine erişip otursunuz. Bu ahvalını biz fakat Allah Teala sizge hediye kılgan talantla emas, belki özünüzün icadiyetiniz olgan yukarı derecedeki talentçılığınızın halkınız aldıda öz üstünüzge ilip berpa kılgan çoğungur cevapkerçilikinin ifadesi, tınımsız emgek ve izlenişler neticesiyle donayınız. Sizin orunluğunuzdaki her bir nakşa, o hayat görünüşlerden ilingan bir drama eseridir. Sizin avazınızdaki mum, halkımızın mumu, halkımızın teşvişi, sizin avazınızdaki hoşallık alametleri, halkımızın hoşallığı, ertesi günge bolgan işenç ümitleri, armanları. Muşulluktan nazardan qaraganda siz haqiqiy ma'noda xalq naqshisi, xalq kuychisi. Hürmetli Mömincan Abdülkemoğlu, halkımızga yangi uzak yıllar davomida zor ilhom manbasi, hikmat tugmat ruhiy oziq bo'lib, ijodiyatimiz har chaq yoshlarimizni o'mlik inoqlikka, adolatlikka, yaxshilikka da'vat qilib, ovozimiz hikmat jarong'ib yangrag'ay. Bahar jamiyat Müslüman temsiller Avrupa'da kepsiz Almatı Aspan'dan degan Kazakistan'da çıkan Avrupa'daki asmın bir görünüşü sürekli bizim az bozma, eseri boktasın, onu bizim bahar cemiyetimiz ötürgen bir körüksün yarmanı. durmadanım Tebessüm kıl yeganım Gülüşündün canım aylanay Karab sana heveste Gülsün ay sana deste Melikilerde kasta Gülüşündün
ishonch bo'lganda xotirjamlik bo'ladi. Xotirjamlik bo'lganda haqiqiy tabassum qila olasiz. Vafodor farzandlarning sovg'isidir tabassum. Har bir uyda, har to'yda tabassum bo'lsin. Bundan shodlik dillar tabassum qilsin. Davr bilan tan qanot qaqan. Shodlik minutlarimizning shohidi tabassum. Bizni jahonda tabassum. Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqatan namoyon qiladi. Men ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechinib Alxumar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texnik mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqish baliqlari hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shimcha qilinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxumar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxumarga menmi xumar. Yarshimliq, sifatli kostyumlarlar, sarxil rang va shakllari bilan salofat ham salohiyatimizni to'liq namoyon qilg'isi. Rahat, yarshimliq, fasoni o'zgacha bo'lgan orom baxsh kiyimlar turmushingizni rangdor qilib, sizga hayotning illiqligini his qildirg'isi. Dana tanlash, dana kiyimlar. Sen kettin uzaklarga, gün kaldı fıraklarga, cevap yok soraklarga. Hayerdi sen azizim, cevap yok soraklarga. Hayerdi sen azizim. Yaprak tükken küz buldu, yaşlar akan köz buldu. Yaprak döken köz buldu, yaşlar akan köz buldu. Hicran salgan kız buldu, kayerdi sen azizim. Hicran salgan kız buldu, kayerdi sen azizim. Rahmat. Yoshlarımizga yoqdimi? Rahmat, yoqqan bo'lsa indan ko'rsanman. Rahmat. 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 Rahmat Umar. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Shundoq tatliq assalomu alaykum deb chiqqan Umar qizlarimizga rahmat. Meni indan ko'rsan qildinglar qizlarim. Yaxshi cho'ng bo'lishga ulug' Allohdan tilayman. Rahmat. Bugun yana shu oldin qatimqi konsertimizni oz-oz gap qilib o'tamiz. Oldin qatimqi konsertlarda bo'lgan talablarni bu qatimqi konsertlarda o'rlabmi o'tamiz deb plan qilgan. Shu vajidan shu konsertimizni yaxshi bo'ldi. Qozog'iston xalqini yaxshi qarshi oldi. Meni hayajonga soldi va shu hayajonlar ilkida yana davomli jillab xizmat qilishni niyat qilib bilimni bog'ladim. Shu vaqtda eng oxirida konsert oyoqlashgan vaqtda ko'pchilik o'rnidan turib bir naqshimizni eng oxirgi naqshimizni o'rnidan turib hurmat bilan anglab chiqqan va undan keyin konsert tugaganligini aytsak bir narsalarni deb mendan talab qilib ketdi. Men bilmay ketdimchi, Rossiya talab qiladi-da, mishaq oldiga qator tizilib olib
pajalisto degan gapni angladim-da. Bu gapning nimaligini bilmadim. Ha, men keyin uqib oldim shu vaqtlarda. Ishuras degan gaplarni dedi. Ama ishuras degan gaplarni ancha-muncha konsert qo'yish jarayonida rasmga tushib, qartaga tushish jarayonida ishuras degandan keyin bu gapniki yana bir qatim degan gapligini o'rganib olgandim. Shuning uchun ishuras desa yana bir naqsha degan o'xshaydi deb tursam, guldasta, pajalisto, guldasta deb qoldi. Bu guldasta degan naqshani men 97-yilda tunji qatim kompozitor ijodchimiz G'alib Rahim ijodi bilan qonuniy holda nashrdan chiqqan CD plastinkamda aytib chiqqan. Shu naqshani aslatib qo'ydi. Shunga bugun shu naqshani bir aslatib qo'yaylik, yana qayta bir aytaylik dedik. Davay, marhamat. Nemincha Ahmad Nur To'pek. Rahmat. Mana
Shundoq yarışibdikmi saniga? Albatta birlashgandan keyin texmi chiroyli, texmi yarışadigan gap ittifoqlik kuch deb ekan. Mushu ittifoqlik bilan naqshimiz nihoyatda go'zal chiqdi. Nur to'biga rahmat. Endi biz Art Rap gruppasi va Ixtiyor Rajabovni taklif qilmoqchimiz. Rahmat sizlar. Assalomu alaykum. Bugun Mo'minjon Abdukimniki ona vatanning xalqlarining salomini yo'llab bergan konsert va'da. Shu Mo'minjonning kechiligini ko'rish orqali siz nima his qildingiz? Mana meşhurdan 5 ay burun Mo'minjon mashu bizning Qozog'istonga chiqib, shunchaki bir yaxshi konsertlarni qo'yib ketgan. Mana bu ketimni chiqib, shunchaki yaxshi konsertlarni qo'yayotdi. Shunchaki yaxshi dam olyapmiz. Iloyim bundan buyoq Mo'minjon Abdukim egiz cho'qlarni ko'rsin demoqchimiz. Ko'pdan ko'p rahmat sizga. Unuttum degan edim, qilgan ekanman xato. Sen uchun dildan suydim, o'zimdan ham ko'p hatto. Voy desar etsin, yonimga qaytding. Etiniman, tapiniman, yo'llarimda ko'zlar, boshda intizorman. Yor mehringga xumorman. Seviniman, seviniman, sensiz yurak bo'shlar. Kechalar bedorman, sensiz xasta bemorman. Yaşayman arzularda, gözüm seni görseydi. Yürek muz kaygılarda, senin taptın bolsaydı. Gönül zor ama, ayrılış yaman. İntiminden, tapiniman, yollarımda gözler, boşta koy intizarman. Yar mehringe xumorman. Seviniman, seviniman, sensiz yürek buzlar. Kechalar bedorman, sensiz xasta bemorman. Qiynalaman, seviniman, yo'llarimda ko'zlar, boshda qo'y intizorman. Yor mehringga xumorman. Seviniman, seviniman, sensiz yurak bo'shlar. Kechalar bedorman, sensiz xasta bemorman. Çünkü Ufkumuzun olmağı sebepçi. Nima? İntimiman, tapiniman, yo'llarimda ko'zlar, boshda qo'y intizorman. Yor mehringga xumorman. Seviniman, seviniman, sensiz yurak bo'shlar. Kechalar bedorman,
Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqiy namoyon qiladi. Men ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yotdim. Alxumar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texnik mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqi shifoliqligi hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shim chiqinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxumar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxumarga menmi xumar. Yarshimliq, sifatlik kostyumlarlar, sarxil rang va shakllari bilan salofat ham salohiyatingizni to'liq namoyon qilg'isi. Rahat, yarshimliq, fasoni o'zgacha bo'lgan orom baxsh kiyimlar turmushingizni rangdor qilib, sizga hayotning illiqligini his qildirg'isi. Dana tanlash, dana kiyimlar. Şadlığı hem baylığı, xalqimizning azaldan bitmas tugmas boylig'i, o duttarim. Naqsha atam çalgan duttarim. Sahnada Aşıqlar duetining solisti Razvan Mamutov. Qarshi olgaysizlar. Annem çalgan dutlarım, çalsam çıkmaz kumarım. Annem çalgan dutlarım, annem çalgan dutlarım, çalsam çıkmaz kumarım. Geldi kökten baharı, anla diyarım. Şatlığını bayan kıl, şatlığını bayan kıl, benim bir keş tutarım.
şatlığını bayan kıl, şatlığını bayan kıl. Benim dil keş tutar Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Hayır altın tutar Çıksın küngül kumarım Sana tenkeş avazım, sana tenkeş avazım Çaralaydı her daim Sana tenkeş avazım, sana tenkeş avazım Çaralaydı her daim Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Derdi ilham zamanı Açtı kudret fermanım Elbəxtini küylemek, elbəxtini küylemek Benim arzu armanı Elbəxtini küylemek, elbəxtini küylemek Benim arzu armanı Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Atam çalgan tutar Anam çalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Ecdatladım teverik, ecdatladım teverik Bana kalgan tutar Çalsam çıkmaz kumarı Bu balgıdan menada adli kanal var. Eşede pat köstüdü konsertlarının meşrep programımızladı. Şu arkalı kendi ben üzerime meydanda üzerime Mehmetcan bir kör bakay. Digen niyet bilen kelip hadi kursan buldum. Yakşı icadın aydı yakşı. Konuğu yıkımlık. Yakşı icra kıldı ki. Köpten köp rahmet. Sizin yani dediğin kandak yürek sözleriniz var. Hadi bunundaki ben oylayayım ki bu yaşlar hazır. Yaşlar nakşıları eğitim koyanı keyin devamlı çoğun nakşılara ötüşü mümkün bulanı ki. Talantı var. Şunun yeterlik bular. Bulayım bulsa aş sahnelerde mi bizni aş buluşuna nasip kılsın Allah Teala. Yaxşı niyetlerini tileyim bu balığa. Köpten köp rahmet. Güller ara gülünü gördüm gül reyhan çıraylı Kadı sermi gül gül beden gül gül canan çıraylı Ürperinin cillisi de cilve eylep hemişe Yüreğimde odni yaktı mikri gül kan çıraylı Ürperinin cillisi de cilve eylep hemişe Yüreğimde odni yaktı mikri gül kan çıraylı
Ağustan gül üstüden aylanay Yıkılasam kaçtı asla gözü çolpan çıraylık Yıkılasam kaçtı asla gözü çolpan çıraylık Men şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Men şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Apaklet anarıstan gül üstüden aylanay Yıkılasam kaçtı asla gözü çolpan çıraylık Yıkılasam kaçtı asla gözü çolpan çıraylık Men şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Men şamal suyu öder gülmezini yastıdan Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Kaşı kara çiçeğim bu şirin ziban çıraylık Alkışlarımız. Güzel kızımızga alkışlar olsun. Rivojlangaysız, texmi ko'klarga chiqaysiz deb tilayman. Rahmat. Güzel kızlarımız kuylangan. Şu naqshimizdan keyin şu qizlarimiz kelgusida ona bo'ladi. Onalar millatimizning, xalqimizning kelajagi. Onalarning qo'lida farzandlar, ne o'g'lonlar, ne qizlar, natovallar yetishib chiqadi. Shu onalarimiz omon bo'lsin. Onalarning sog'lig'ini tilayman. Doimo farzandlarning onalarning xizmatida bo'lib, ota-onalarning diga yerdan chiqib, shular bilan mangu tang yashab o'tib ketishiga, baxt saodat ichida o'tishiga tilakdoshman. Qani shu temadagi kuylarimizdan pot yaqinda boraman ona. Marhamat. Ak yol bo'lsin o'g'lim, yaxshi o'qig'in. Ma'qul. Aman bo'ling ana. Har qachon sabrchan bo'l bolam. Yaramliq odam bo'lib kel. Ma'qul ana. Sözünüzni yürkümde çin saklayman. Bola, tamog'ingni vaqti-vaqtida yeyib, salomatligingni asrag'in. Jinim bola, bizni unutib qolma. Xotirjam bo'ling ana. Siz har qachon ko'z oldimda. Ak yo'l bo'lsin bola. Hak artık görüşürüz ana. Anam deysem dilingda kırık Amansız men aramız yirak Balam deysem dilingda kırık Amansız men aramız yirak Günler uzun bolsun At yakında varmen ana
şimdi Hak yakında baraman dada Hak yakında baraman ana
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Almazın yardımcılar yaxshimisizlar? Qani ha? Köygeli geldin mi yar? Köydergeli geldin mi yar? Kıyıvatkan mutlarını ulgaytgeli geldin mi yar? Rasmekin yalganlıkin elimizge kelginin Rasmekin yalganlıkin elimizge kelginin Otmekin volkanlıkin bu yürekke salgının Otmekin volkanlıkin bu yürekke salgının Ot bulup ateş bulup hiç takat kalmadı. Ot bulup ateş bulup hiç takat kalmadı. Zar dilim dertke tulup canımda rahat kalmadı. Zar dilim dertke tulup canımda rahat kalmadı. Köygeli geldin mi yar? Köydergeli geldin mi yar? Kıyıvatkan mutlarını ulgaytgeli geldin mi yar? Bicarmen bisebrmen intizar şamu seher Bicarmen bisebrmen intizar şamu seher Ya gelip gönlüm neşat gel ya mısın ben berhaber Ya gelip gönlüm neşat gel ya mısın ben berhaber Köygeli geldin mi yar? Köydergeli geldin mi yar? Birge! Kıyıvatkan mutlarını ulgaytgeli geldin mi yar? Köydergeli geldin mi? Sizleri sevinip geldim. Mömincan Ablekim. Assalomu alaykum. Köygili keldingizmi? Köydirgili keldingizmi? Köyvatkan otlarni ulgaytgili keldingizmi? Ya sizni tashnalik bilan kutayotgan barcha Qozog'iston diyoridagi aziz xalqimning tashna yuraklarini qondirgili keldingizmi, Möminjon? Şu ana yurt, ana tuproq sevgisi bilan yuragida o't kuyayotgan barliq aziz qarindoshlarimizning, barliq aziz xalqimizning yuragiga muhabbat rishtasini tutashtig'ili o't yoqili keldim. Merhaba qadrdonlar, mehrivonlar, gul chiroylar, navqironlar. Barchangizga mehr muhabbatlik, o'tliq haroratlik, xush tabassumlik, yolqinlik salom yo'llaymiz. Ushbu bereketli kuz faslining ajoyib go'zal kechiligiga jig'ijam yig'ilibdimiz. Bu didor g'animat kechiligimizning sababkori yangi va siz sevib olgan naqshlardan tuzilgan yakka konserti bilan qadam tashrif qilgan elni suygan naqshchi o'g'lonimiz Mo'minjon Ablekim. Xo'sh Mo'minjon,
Ushbu siz yangratgan muhabbatlik, lirikalik, yiqimliq, go'zal naqshlaringizning aytqusiz shirin, aytqusiz lazzatlik iqimi qalb tashnaligimizning bepoyon vadisiga quyilib, berna yoshlik chog'larimizdagi muhabbatlik oqshomlarga to'lib toshgan go'zal aslimalarni eslatib, qayg'u hasrat munglarimizni yeniklashtirib, ruhiy jihatdan oziqlantirib, dillarni tavritib, bizlarni qanotlantirib kelmoqda. Sizning ushbu ajoyib ijodiyatingizga, qobiliyatingizga afrin deymiz. Rahmat. Ömür öter tatlık arzu armanlar bilen, her kim yaşar Xudo bergen dermanlar bilen deb, barcha xalqimiz tashnalık bilen kütken, arzulab kütken sizning naqshlaringizni anglashga ruxsatmi? Rahmat. Hammalarga orzularninki amalga oshishiga tilakdashman. Orzularinglar, g'oyalaringlar amalga oshsin. Qani, marhamat. İşq kuyunum dertli nağlısı demez. Yarım gözlerimnin karası demez. İşq kuyunum dertli nağlısı demez. Yarım gözlerimnin karası demez. Söygümey kalmayman ya qaytalmayman. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Bir dem alam almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım neler buldu bilmemdi. Bir dem alam almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım neler buldu bilmemdi. Yaman iken azabım min alemdi. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Ömrüm öter mevhum şım gumanlarda. Bilmem cayım arzumu armanlarda. Bundan kire yaşay bayamallarda. Arzu bilen arman arası demez. Bundan kire yaşay bayamallarda. Arzu bilen arman arası demez. Arzu bilen arman arası demez. Bir dem aram almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım neler buldu bilmemdi. Bir dem aram almaydı gözümlemdi. Bu ahvalım neler buldu bilmemdi. Yaman iken azabım min alemdi. Arzu bilan arman arası demez. Arzu bilan arman arası demez. Söylemen de yoki söylememen de bey. Gönül bağımızda gezmeyi
arzu bilan armonlar asliman. Rahmat aziz qarindoshlarimiz, hammalarninki naqshimizda deyilgandek arzu bilan armonning orasida qolib qolmasligini tilayman. Hammanglarning arzusi, tilaklaringlarga yetishga chin dilimdan ulug' Allohdan tilayman. Rahmat. Bugun o'sha konsert zaliga kelib o'tirgan barliq aziz qarindoshlarimiz mening eng yaqin sirdoshlarim deb qarayman. Chunki Qozog'iston Jumhuriyatining Olmaota shahrida Mishaga vaqtini chiqarib, men uchun didorlash uchun, sirdish uchun kelgan barliq aziz qarindoshlarimiz mening naqshlarimni yaxshi ko'rib, suyib anglab kelgan qarindoshlarimiz. Shunga sizlarga alohida rahmatimni bildiraman. Harimg'aysizlar, omon bo'linglar. Rahmat. Qani qolgan gaplarimizni biz yana ketib deyishib olamiz. Mana sizlar uchun sho'x kuylardan kelinchak nomli naqsh o'zg'anadi bo'lsin. Marhamat. sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Endi kapqon bo'lasiz, yorg'in yaqqan bo'lasiz. Endi kapqon bo'lasiz, yorg'in yaqqan bo'lasiz. Mana armon bo'lasiz, erinchak qiz kelinchak. Mana armon bo'lasiz, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Kız kelinchak, eltiborda betmagan erinchak qiz kelinchak. Agishibman yerilmay, o'zga qizga berilmay. Agishibman yerilmay, o'zga qizga berilmay. Keting menga ko'rinmay, erinchak qiz kelinchak. Keting menga ko'rinmay, erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak. Istarim bu sizni suvga chiqmas erinchak, to'ylar muborak bo'lsin erinchak qiz kelinchak.
Mübarek olsun erinçek kız. Rahmat gullar uchun men uchun gul taqdim qilgan o'moq farzandimizga va aka adis singillarimizga hammalarga rahmat aytaman. Men uchun gul tutgan qo'linglarda doimo ming dasta gullar bo'lsin, qadiminglardan gul uzunsin, gul unsin deb tilayman. Rahmat. Men kichik vaqtlarimda o'zim suyib anglaydigan bir naqshimiz bor edi. Ustozimiz marhum naqshchimiz Abdurim Ahmediy akaninki to'liq ijrosi bilan shuni anglab o'rganib, tunji qatimliq sahna hayotimni shu naqshdan boshlagan 6 yosh vaqtimda maktab sahnisida. Men shu naqshni bugun sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Janonim kelsa. Rahmat. Uzaktayım seninle, ömrüm yeryüzüne. Ne olur bu gece Allah'ım görsün. Uzaktayım seninle, ömrüm yeryüzüne. Ne olur bu gece Allah'ım görsün. Ömrüm yoluyla tezana buldu. Tezdirmez nimiye Reyhanım gelsen.
Rahmat. Rahmat. Rahmat sizlarga. Rahmat. Men oldin qatim aprel oylarida Olmati shahriga kelib va atrofdagi bir qancha nahiya yezlarda konsert qo'yib ketgan. Bugun qarab baqsam, shu oldingi aprelda konsertimga kelgan cho'nglarimiz, yoshlarimiz ham turibdi chiroyli, nayt tunish. Demak, sizlarga salomimni yo'llayman. Endi barliq Olmati diyoridagi yoshlar uchun bu qatimki konsert uchun alayda yangidan tayyorlab sovg'a olib keldim va bu naqshimizni oldi bilan bir necha yil ilgari mush Olmati shahrida suratga olib, kliplarni ishlab, Uyg'ur kezi saytlar va YouTube'larda birinchi bo'lib Qozog'iston diyorida taqib sizlarga sovg'a qilgan. Bugun shu naqshini sahnada sizlar bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Qayerdasan azizim? Marhamat. Sen kettin uzaklarga, gün kaldı bıraklarga, cevap yok soraklarga. Hayerdesin azizim, cevap yok soraklarga. Hayerdesin azizim, günler battı gelmedi, tanlar attı gelmedi. Günler battı gelmedi, tanlar attı gelmedi. Derdim arttı gelmedi, hayerdesin azizim. Derdim arttı gelmedi, hayerdesin azizim. Kıynılımen, sevginimen, yollarında gözler, boşta koy intizarıma, yar mikrenge humarıma. Sevginimen, sevginimen, sensiz yürek muzlar, geceler bidarman, sensiz hasta bimarman. Yar mikrenge humarman,
yarışımlıq, süpətlik kostyum burultular, sərxil rənglər şəkilləri bilən salabət həm salayitinizni toluq namoyon qılğısı. Dana tanlash, dana kiyimləri. İşenç boğanda hatırcanlık boludur. Hatırcanlık boğanda hakiki təbəssüm qılalaysiz. Vafadar farzandlarning sovg'usidir tabassum. Her bir uyda, her to'yda tabassum bo'lsin. Undan shodlik tepib dillar tabassum qilsin. Devir bilan tan qanot qaqan. Shodlik minutlarimizning shohididir tabassum. Ko'zni chaqnatar tabassum. Rahmat. Sizlarga arzigan bo'lsa, hodig'imiz chiqdi. Ha, mushuning kuchi bilan yana nurg'un naqsh yozayotimiz. Rahmat sizlarga. Rahmat. Davacının yolu taşlık, tağızı pek tatlık. Davacının yolu taşlık, tağızı pek tatlık. Davacında bir yarım bak, hember kan atlık. Davacında bir yarım bak, hember kan atlık. Давачин прекрасный город, много в нем чудес. Давачин прекрасный город, много в нем чудес. Там живет моя принцесса, золото небес. Там живет моя принцесса, золото небес. Хамбер ханым, елпип koyayım. Hamber hanım, yelpip koyayım. Güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Снова манит за собою сладостный туман. Снова манит за собою сладостный туман. Я зову ее красиво, нежно Камберхан. Я зову ее красиво, нежно Камберхан. Davacınğa qoğun dirdim, bilekleri düz. Davacınğa qoğun dirdim, bilekleri düz. Yanza qoğun düştü, özüm talap üz. Yanza qoğun düştü, özüm talap üz. Hamber hanım, yelpip koyayım. Hamber hanım, yelpip koyayım. Yaklı güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Yaklı güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Yaklı güçlüm sayasıyla sürüyüp kaçayım. Canı Kamberhan, yar Kamberhan. Canı Kamberhan, yar Kamberhan.
Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir balduroq chiqqan bo'lsang deyman-da. Fursat bormi deb Davomli kechkida bu. Buni do'stlarning hammasi jiddiy qutqizish deyapti. Maqa adash maqa nima deydi uni? Skor pomishdi. Skor pomish deydi ekan-a. Hozir berma, siraz berma deb qo'ydi ekan. Bir kun yo'qolib ketadi ekan. Bir manda qarab turgan bo'lsa chiqib bir ishga gap qilib boshlaymi desam, yo'q sen shuning bilan boshlayveray dedim. Chiqdik. Bir ishlar bilan bo'lib qolib qolmaysan desham. Bo'pti, mayli. Sal kech qoldimi? Menga fursat beramsizroq? To'xtabsiz. Bugungi kunda mana men Janob G'aniyeva kelib konsert berayotgan Viloyat Xursand. Tabriklaymiz mana bizning xalqimizga. Xoshalloh. Bugun ko'ngilli o'tirsa, mana ko'zim yanıma kelajakda gullab choq igiz choqida ko'relsini. Yanıma sening konsertlaringni ham shu Olmaotada kutamiz. Rahmat, sana shundan o'xshashni tilayman. O'xshash tilaklar sen uchun. Mo'minjon. Telefonda deysan shuni? Ha, bo'ldi, mayli. Недоступен deb qo'yma agar mana shunaqa qilsang bunday keyin. Mo'minjon balamni yaxshi ko'raman, yaxshi. Hammaga qizin odamgarchiligi, Uyg'ur nimalari, o'zimizning urf-odatlari, ham mening balam Zulubqar Zoidninki ag'insi, mening o'g'lim bu. Shuning uchun mushu balam yashaversin, ko'klaversin. Har qachon xalq oldida bulbuldek sayrab, o'nlari bunga dixim yaxshi bo'lib, mushu xalqning ko'nglidan chiqib xalq o'g'li bo'lsin. Judalıkның барны көчеги, түнләгечә уйлап ятып
yana qutlug' sahnamizga sizlarning qizg'in olqishinglar bilan elni sevgan naqshcho'g'larimiz Mo'minjon Ablikimni taklif qilaylik. Marhamat. Ecel hazan etmegen kim var? Bu bellige yetmegen kim var? Ecel hazan etmegen kim var? Bu bellige yetmegen kim var? Meyli şah bul veya ki gaday, dünyadan ketmegen kim var? Meyli şah bul veya ki gaday, bu dünyadan ketmegen kim var? Kimge nöbet kaçan qaysi kun, ecel kilor çıkarmasdan Ötken kebi uçakta üstün, bu dünyadan ketmegen kim var? Bu dünyadan ketmegen kim var? Ata kelip ketti balesi, kaldı talay yeşnin çalısı. Ata kelip ketti balesi, kaldı talay yeşnin çalısı. Ezdi dilni açkan nazısı, dünyadan ketmegen kim var? Ezdi dilni açkan nazısı, bu dünyadan ketmegen kim var? Bu dünyadan ketmeyen kim var? Bexudluğum adamet iken, bu dünyadan ketmeyen kim var? Bu dünyadan ketmeyen kim var? Rahmat sizlarga. Qani navbatda yana Layli nomli naqsh so'zlar bo'lsin. Marhamat. Hayya misler yaşla. Alhamdulillah.
yaşaysan yanımda yürgenimde Hiyallar sürgenimde Gözlerin tögenimde Uyanğanda canım okşaysan Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Sözlerim danadanım Kişlerin durmadanım Tebessüm kıl yeganım Külüşündün canım aynen ay Karab sana heveste Gül sunuy sana deste Melikinlerde kasta Külüşündün canım aynen ay Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Action gone and no one bag a mouth. Cause we run the east, west, the north and south. Make them know so that them can get me out. Anything that them hear, I will talk out. Action gone and no one bag a mouth. Cause we run the east, west, the north and south. Make them know so that them can get me out. Anything that them hear, I will talk out. Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli Yanımda bul yanımda Sen tünügün hiyalımda O Leyli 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 Mecnun'un bu Leyli O Leyli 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 Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sekret kuchini haqiqatan namoyon qiladi. Menmi ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yotdi. Alxumar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texambak mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqish baliqligi hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shimcha qilinib, yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxumar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxumarga menmi xumar. Bugün bergen va'damni buzib Esga oldim baxtiyor kunim Bugün bergen va'damni buzib Esga oldim baxtiyor kunim O'zimni qaytadan ezib Seni sevginemem suygülüm Özümle paytadan ezip Seni sevginemem suygülüm Seni sevginemem Seni sevginemem Seni sevginemem suygülüm Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Yüreğimge yalvardım neçe O güzellik alma dep tınlar Yüreğimge yalvardım neçe O güzellik alma dep tınlar Hicran
melikesi her gece Bağrıdınım kılmaktı pare Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Çıkarmam hançe Ayrılışın xilaqlarına Bilinmeymen çıkarmam hançe Ayrılışın xilaqlarına Vücudumda azapqa salgan Muhabbetnin pıraqlarına Muhabbetnin pıraqlarına Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Kalbimizge hicran azabı Kişen senip zincir ben ettim İkimizni iki kırgakta Tenha koyup niyetke yettim Kalbimizge hicran azabı Kişen senip zincir ben ettim İkimizni iki kırgakta Tenha koyup niyetke yettim Yürekti söygüdün gece Özgelerge verdim baxt gülüm Unutman deb qasam içim Seni sevginemem sevgilim Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Seni sevginemem, seni sevginemem Seni sevginemem sevgilim Seni sevginemem sevgilim Seni sevginemem Rahmat Sizlar bilan diydorlashib mana bu diydor g'animat deb nomlangan shu konsert bilan obaydan biri kulishib chaqchaqlashib o'sha yerda ko'nglimizni ichib o'tiribmiz buning uchun shu Qozog'iston Jumhuriyatida yashayotgan barliq xalqqa rahmat mamlakatimiz Jungo va Qozog'iston Jumhuriyati o'rtasidagi do'stlik rishtasының mangu bo'lishiga, chegaralarning doimo ochiq turishiga, o'rtaq gullanib do'stlik rishtasini texnik mustahkam bog'lashiga chin dilimdan tilakdoshman. Sizlar bilan yuz ko'rishib, diydorlashib turaylik. U yoq bu yoqda o'rtaqallar bir-biri bilan doimo jam bo'lishib, shatlanib tursin deb tilayman. Bugun Mushu mamlakatda yashayotgan, mushu jumhuriyatda yashayotgan sizlar bilan qarindosh, biz bilan tarixiy qarindosh bo'lgan, turkiy qavmlardan bo'lgan, mushu qozoq xalqiga bo'lgan hurmatim noyda cho'ng bo'lg'ashqa bir naqshini qozoq xalqining tilidan, shu qozoq xalqining klassik naqshlaridan birini aytib baqay deb tayyorlab qilib keldim. Shu naqshini bir anglab baqsanglar, agar yetamagan taraflar bo'lsa, o'gitib qo'yasizlar. Qani, marhamat. Bayon ketdik. Davay.
yüreğim kopkaya Azdan kaldap jatadı Kozum kıldabıp Tunup mervet kapkayra Yalvar kılaya vakbaya Ak yüreğim kopkaya Bayan kılı aynada Olur kulağı Yada tığın sarkıra Ağın kılaba vakbaya Ak yüreğim kopkaya Köpiyestim ay sana Yarıp ola bey Kırılına koymaysın Yatsan sulaka vakbaya Ak yüreğim kopkaya Ak yüreğim kopkaya Davamlaştırmamız çok gelirimizden yaşlarımız için yürekke ot yaksan namılık nakşozunlar basın. Merhamet. Yar meni kılsın deptim ahı Yar ne kelsin digenler Meni kelsin deptim ahı Yar ne kelsin digenler Meni kelsin deptim ahı Güya kudiye yaman iken Meni kılsın deptim ahı Güya kudiye yaman iken Yar meni kılsın deptim ahı Yar ne kelsin digenler Meni kelsin deptim ahı Yar ne kelsin digenler Meni kelsin deptim ahı Güya kudiye yaman iken Meni kılsın deptim ahı Güya kudiye yaman iken Yar meni kılsın deptim ahı Rahmet kardeşlerimiz, rahmet.
Gün qaldı pıraqlarga Sen kettin uzaqlarga Gün qaldı pıraqlarga Cevap yok so'roqlarga Qayerdasan azizim Cevap yok so'roqlarga Qayerdasan azizim Kunlar patdi kelmedi Tonglar oddi kelmedi Kunlar patdi kelmedi Tonglar oddi kelmedi Derdim ortti kelmedi Qayerdasan azizim Derdim ortti kelmedi Qayerdasan azizim Sen kettin uzaklarga Gün kaldı pıraqlarga Cevap yok so'roqlarga Qayerdasan azizim Cevap yok so'roqlarga Qayerdasan azizim Yaproq to'kkan kuz bo'ldi Yaşlar akan köz buldu Yaprak döken köz buldu Yaşlar akan köz buldu Hicran salgan kız buldu Qayerdasan azizim Hicran salgan kız buldu Qayerdasan azizim İşenç boğanda hatırcanlık boludur. Hatırcanlık boğanda hakiki tebessüm kılalaysınız. Vafadar farzandlarning soğusudur tebessüm. Her bir uyda, her toyda tebessüm olsun. Bundan şatlık gibi yıllar tebessüm kılsın. Devir bilen ten kanat kakan şatlık minutlarınızdan şahit olsun. Tebessüm. Tebessüm. Anani bo'lganda taraqqiyot bo'ladi. Taraqqiyot bo'lganda anani o'zining sehriy kuchini haqiqatan namoyon qiladi. Men ilgari sizga o'xshash import mahsulotlar bilan chechimni yo'qotdim. Alxamar bilan tanishgandan keyin o'zimizda ishlangan mahsulotlarning bizga texandak mas kelganligini his qildim. Yaxshi narsa maxfiy qolmasin. Zanjibilning chachqish baliqlari hammamizga yoq. Kirash, odamga daraxt ilm qo'shim chiqindi yuqori fan texnika bilan aktivlashtirilgan zanjibilning o'zimizning qo'lda ishlanib, Alxamar nomi bilan xalqimizga sunilganligini ko'rib, dilim suyundi, ishonchim oshdi. Menga yoqqanligi uchun sizga tavsiya qildim. Alxamarga menmi xumar. Endi qutlug' sahnimizga Qozog'iston diyoridagi Uyg'ur estradasiga o'zining ulushini qo'shib kelayotgan talantli
nakışçı oğlanımız Artur İlahxonovni kızgın alkışlar bilan qarshi olaylik. Merhamet Artur. Assalomu alaykum. Ben bu yerge kelaydim, başım aylanıp gelgen, başım aylanıp gelgen. Mendil kola gap sormak, yadım aylanıp gelgen. Mendil kola gap sormak, yadım aylanıp gelgen. Can balığa sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balığa sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Kurguyum uçup gitti, yanın birini arılar, yanın birini arılar. Sevdayı bulup kaldım, sen yanı tula oynam. Sevdayı bulup kaldım, sen yanı tula oynam. Can balığa sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balığa sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Atışımın yolundan, tolayan düşüp mangan, tolayan düşüp mangan. Unutkanlığın yarim, bu nizden sağan. Unutkanlığın yarim, bu nizden sağan. Can balığa sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balığa sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Can balığa sen bilsen, benim tapkan azabımı. Can balığa sen bilsen, benim tapkan cefayımı. Benim tapkan cefayımı. Benim tapkan cefayımı. Rahmat İrada ansambli. Rahmat kızlara. Sizliklerge. Rahmat kızım. Aziz kıyırındaşlar. Bugünkü konsertga kengilani qadamlagan nur yaksun. Möminjon ablikimga bitmez tügümez baxet, ijodiy utuq san'atiga, texmo baland cho'qqilarni ko'rishga Alloh nasib qilgay, yo'llarini oq qilgay. Biz hammamiz tilakdosh. Marhamat, bizdan yana bir naqsha Sanamjon.
bulup akmadım, akmadım. Kolum bilen çikenge gül takmadım. Ben zamanla baktım, zaman bakmadım. Yüreğimge kan doldu senem can. Yüreğimge kan doldu senem can. Ben zamanla baktım, zaman bakmadım. Yüreğimge kan doldu senem can. Yüreğimge kan doldu senem can. Karım kumar kılmay naylısun. Aksarım ne bayan kılmay naylısun. Oldu karım kumar kılmay naylısun. Aksarım ne bayan kılmay naylısun. Üstüm elge ayağım kılmay naylısun. Gözüm yolda guya buldu senem can. Acayip müşkül zaman buldu senem can. Elge ayağın kılmay neylesin. Gözüm yolda guya buldu senem can. Acayip müşkül zaman buldu senem can. Düşer buldu vitalim. Muhabbetke aşa buldu senem can. Dil arzuga aşa buldu senem can. Otiga düşer buldu vitalim. Muhabbetke aşa buldu senem can. Dil arzuga aşa buldu senem can. Dil arzuga aşa buldu senem can. Rahmat. İrada ansamblının solistisi. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bugun mushu Mo'minjonniki kechlik ko'rish orqali siz qanday his qildingiz, hissiyotingiz qanday bo'ldi? Mushuni bir so'zlab bergan bo'lsangiz, rahmat. Bugun Mo'minjon Abdikimning konserti shunday yaxshi o'tyapti. Biz xursand kelganimizga shunchalik yaxshi dinimizni elib ketdik deymiz. Mo'minjonga ijodiy utuq tilaymiz. Chiqib har qachon konsertlari shunday elning ko'nglidan chiqadigandak o'taversin. Ko'pdan ko'p rahmat. Siz Mo'minjonning qaysi naqshini eng yaxshi ko'rdingiz? Sevgini men Sevg'inmisang bu naqshisi bilan Marpiya Ashundan Mo'minjon o'zi ash naqshisi bilan shu Qozog'istonimizga Uyg'urlarga tonildi deb o'ylayman. Ko'pdan ko'p rahmat. Sizning yana Mo'minjon Abdukim deydigan qanday yurak so'zlaringiz bor? Mo'minjonga birinchidan ijodiy utuq tilayman. Mushundaq elning hurmatida bo'laversin, bizga Qozog'istonga pat-pat chiqaversin. Undan bo'lak mushu hammamizning Uyg'urlarning orasida Uyg'urchiligimiz yo'qolib ketmasin, davomlashsin, vatanparvarligimiz o'rlaversin. Har qachon boshqa elning oldida yuzimiz yorug' bo'lsin. Ko'pdan ko'p rahmat sizga. Spasiba. Hozir ikkinchi bo'limga chiqayotgan vaqtimizda bir fikrlar chiqdi pastdan. Bir yoqqa qarab naqsha aytib bordi, boshqa yoqqa qaramay o'tdi debchi.
Magnit qayoqqa tarsa shu yoqqa qaraymiz-da albatta. Bu o'zinglarga bog'liq. Kimning kayfiyati yaxshi bo'lsa shu yoqqa qarayman. Moyoqning kayfiyati yaxshi bo'lsa moyoqqa qarayman. Mana bizning yoshlarimiz, mana bizning cho'nglarimiz. Chunki bular nihoyatda harakatni ko'p qildi, chavakni yaxshi chaldi, kayfiyatini ichivetdi, o'zini qo'yibdi. Moyoqnikilar yaxshi. Sizlar ham yaxshi. Sizlarga rahmat. Mush kayfiyatni saqlasanglar, men bu yoqdan o yoqqa yugurib aytaman. Abaydan biri biz uchun nafis mahoratlari bilan usul o'ynayotgan va sahnamizdagi naqshlarga mazmun rang qatayotgan barliq qiz-yigitlarimiz Alomat Predusullik markazi Ozoda usullar guruhiga mansub. Men hayron qoldim bularningki talantiga. Bular hammasi yosh notalar. Bular kasbiy tarbiya ko'rmagan. Shundoq turg'liq yana shundoq vujudi bilan usul o'ynab o'zining kelajagi uchun tirishayotgan yoshlar ekan. Men bu yoshlarning kelgusiga parlaq istiqbol tilayman. Yoshlarimiz o'rlisin, harmisin. Rahmat. Kelgusimiz sizlar. Kelajagimiz sizlar. Barliq yoshlarimizning kelgusi istiqboliga dag'dam yo'l tilayman. Bizning yuqori cho'qqilarga chiqishga nasib qilsin deb tilayman. Shunga xalq naqshlaridan o'rla yoshlar nomli naqsh o'zinglarda bo'lsin. Marhamat. yetmez yarsiz mening ömrüm ötmez. Qo'l uzatsam shoxga yetmez yarsiz mening ömrüm ötmez. Yar qadrini nadan bilmez, bilnomatga tushmaguncha o'rni yashlar hargiz bilmez.
Rahmat. Yüreğimni köydürgen o güzel sunu ayda dilim kaydı suraydı menin hıyalim onda yarna hıyalı ayda Bunçanın nazı qilin qo'lidagi sozi qilin shiringina qalbimni suydim tuydim yetaydi bu güzel yarim qayda ey güzel yarim sana arzim beray kuyib qolgan derdim bor ko'nglimga ozor berma yuragimda dardim bor asta bu jonim kuydi yorim hamda toqat qoldi yetar bo'lsam azorim ko'zi xumarim Gülsen sevgi bağında kalbim hicran dağında Gülsen sevgi bağında kalbim hicran dağında Ey seni ey güzel Kaşgarının bazarında Ey seni ey güzel Kaşgarının bazarında Meydan ey güzel yarım sana arzım beray kuyib qolgan derdim bor ko'nglimga ozor berma yuragimda dardim bor asta bu jonim kuydi yorim hamda toqat qoldi yetar bo'lsam azorim ko'zi xumarim Ey güzel yarım sana arzım beray kuyib qolgan derdim bor ko'nglimga ozor berma yuragimda dardim bor asta bu jonim kuydi yorim hamda toqat qoldi yetar bo'lsam azorim dilda ko'rinsan Rahmat, juftlarimizga rahmat, tashakkur. Yana bir yangi naqsha sizlarga havola. Bu qatim yana yeni pechda buzilmagan paketlar bilan bir naqshani keldim, ha. Buni sizlarga pодарка qilib bermoqchiman. Qabul qilamsizlar? Rahmat. Kelar qatim kelgan vaqtda o'sha naqshaning ismini degicha deydigan bo'lsanglar, men adig'im chiqqan bo'ladi, ha. Sana intizorman. Qani, marhamat.
bemarman. Yaşayman arzularda, gözüm seni görseydi. Yürek muz kaygılarda, senin deptin bulsaydı. Köyümüz arhamma, ayrılış yanma. İntilimen, tepedimen, yollarımda tüzler. Boşta koy intizarımda, görmektinge kumarımda. Seninime, seninime, sensiz yürek buzlar. Geceler bedarımda, sensiz hasta bemarımda. Dertlerimge bulamay derman. Bükürmekti kılıp ben arman. Dertlerimge bulamay derman. Bükürmekti kılıp ben arman. Öz-özümni aldayman ama, hakkında varman ana. Öz-özümni aldayman ama, hakkında varaman ana. Hakkında varaman dada. At yakında barman ana. Tayyor misizlar? Qo'linglardagi telefonning svitlarini ochib, bir nur berib betinglar-chi. Egiz ko'tarib mana. Bek chiroyli chiqdi. Nima degan romantik? Oldidagilar orqanglar qarab betinglar qani. Rahmat sizlarga. Hiç buyruq berolmasman, seni asla unutolmasman. Ko'z oldimda paydo bo'lasan, yuragimga xanjar solarsan. Unutganda so'rayman mendan, so'ragan edim chin sevgi sendan. Neytay qalbimdan o'chirolmasam, ko'z yashimimni quritolmasam. Ah shunchalik qiyin muhabbat azobi, ah shunchalik salqin ko'nglimning bahori, ah shunchalik navosiz sevgi ishqlari. Sen eding
ko'rarman seni orzular armonim tillaydi seni quyoshdan so'rayman kuydirgin meni osmondan oy kabi nurlar chachaymi musliman qalbingga o'tlar yoqaymi muhabbat dardida yolg'izdi taymi tushlardan misolim izlab yuraymi ah shunchalik qiyin muhabbat azobi ah shunchalik salqin ko'nglim bahori ah shunchalik navosiz sevgi ishtari sen edin hayotim bori ah shunchalik qiyin muhabbat azobi ah shunchalik salqin ko'nglim bahori ah shunchalik navosiz sevgi ishtari sen edin hayotim bori Rahmat sizlarga. Rahmat qarindoshlarimiz, yoshlarimiz omon bo'linglar. Sizlarga baxt saodat tilayman. Yaxshi hamkorlashdinglar. Mana shunday konsertni birga qo'ymasa, biz kuchab bo'lolmaymiz. Kuch o'mlikda debdi-ku. Sizlarning yordaminglar bilan konsertimiz yana davomli qiziydi deb umid qilaman. Endi nurg'un naqshlarni aytibdiman. Shu naqshlarning ichida har xil temalar bor. Muhabbat temasi, do'stlik temasi, ana yurt sevgisi va shundaqla onalar, otalar hammani kuylab naqsh aytibdiman. Shundaq bo'lganda qanday naqsh aytsam bo'ladi? Bu qatim Qozog'iston borgan vaqtda yangi bir tema o'ylab chiqsam bo'ldi deb bu yoq o'ylab bir temani tepib chiqdim. Qaynona deydigan bir temani tepib chiqdim-chi. Bu qaynonani hech kim aytib boqmabdi, ha? Bu qaynonalarimiz shundoq ulug' onalarga o'xshash. Shu shuncha chiroyli bir qizni cho'ng qilib, bizga xato qo'shib, bir jup qilib tarbiyalab chiqqandan keyin onalarimiz o'xshashlar ulug'. Endi bu naqshamni shu qaynonalarga berishdim, lekin naqshamni ozroq chaqchaq aralash. Chunki qizisin deb bir bundoq so'ziga quloq solib anglab boqinglar. Marhamat, qaynona, marhamat. Qaynonama qaynona qaynonama qaynona qaynonama qaynona ma amram qaynonam qaynonama qaynona ey mehribon qaynonam qaynonama qaynona mana amram qaynonam qaynonama qaynona ey mehribon qaynonam qara bulut yuzida o'ynaydi suda to'kmas o'tda kuymaydi qara bulut yuzida o'ynaydi suda to'kmas o'tda kuymaydi hech kim buni menda ko'rmaydi ay mehribon mening qaynonam
kaynanam Kaynanama kaynanam Bana amram kaynanam Kaynanama kaynanam Ay mehriban kaynanam Yetimi yok özüge özüden Har yağıdı nurlu yüzüden Yetimi yok özüge özüden Har yağıdı nurlu yüzüden Dınar kaçar kürsek yüzüden Ay mihriban benim kaynanam Dınar kaçar kürsek yüzüden Ay mihriban benim kaynanam Yaxşılığın yaxşıdan yaxşı Kuyuğuman aytman naqşı Yaxşılığın yaxşıdan yaxşı Daday Kuyuğuman aytman naqşı Çünkü kızı hayatın nakşı Ay mihriban benim kaynanam Çünkü kızı hayatın nakşı Ay mihriban benim kaynanam Kaynanama kaynanam Bana amram kaynanam Kaynanama kaynanam Ay mihriban kaynanam Kaynanama kaynanam Bana amram kaynanam Kaynanama kaynanam Ay mehriban kaynanam Qanday chiqibdi? Maladismi? Rahmat, rahmat. Yaxshi chiqibdi. Demak, biz 7-8 maydon bo'ldi. Bugun 7-chi maydon, yana bir maydonimiz qoldi. Shu 7-chi maydon konsert kelganda bu naqshni aytib pishib voyaga yetdi. Birinchi maydon konsert yarkatda bo'lgan vaqtda mush naqshni aytib chiqqandan keyin oldingi rat o'tgan birisi "Ey Fkamay" dedi. Aytsam, "Kelar qatim kelgan vaqtda qaynotangning naqshini aytib keldi" beshlar. Jup bo'lib ketsin dedi qo'limdan taqilibchi. Rahmat dedim. Shuning bilan navbatni shu kelin qizlarimiz kuylangan naqshlardan Ay chehri qiz yig'lab yotadi nomli naqsh o'zingizlar bo'lsin. Marhamat. Yiraklarda tamlar atıldı Yiraklarda küller patladı Sevgisiga misal tapamay Ay chehra qiz yig'lab yotadi Mashkiramda tamlar atıldı Qashqarda ham kunlar patladı Shu qishloqqa kelin bo'lolmay Ay chehra qiz yig'lab yotadi Yulduzlarga so'zlaydi arzim Bag'ri tashlar tuzlaydi dardim
yüreğime taş bağrılar tuzlaydı derdim. Kız gönlünü düşelmez hergis. Ay çekre kız yığlap yatırır. Kız gönlünü düşelmez hergis. Ay çekre kız yığlap yatırır. Muhabbetinin hürlüğü şunun, şun derdinin zorluğu şunun. Bezleyemez hiç kim onu. Ay çekre kız yığlap yatırır. Yıraklardan uzaldı toyları da çetildir ayhan. Ama yigit kalbide haman. Ay çekre kız yığlap yatırır. Iraklarda tanglar atıdır. Iraklarda güller batıdı. Şu kışlakka kelin bulalma. Ay çehre kız yığlap yatıdı. Ay çehre kız yığlap yatıdı. Mana sizlarga alqish, rahmat, rahmat. Shu qiz mushu bir qancha maydon o'yin jarayonida kunduz yig'lab chiqdi. Hissiyot ichidan chiqyotdi. Men shu qizningki ichidagi san'at talantiga qoyil bo'lib qoldim. Bizningki vatandagidek kasbiy kichik vaqtdan tarbiyalaydigan usul kurslari markazlari bo'lgan bo'lsa, cho'ng bo'lgan chog'da Tursunay İbrahimcan bo'g'idek bir qizgan deb o'yladim endi. Sizga utuqlar tilayman. Rahmat sizga. Rahmat. Spasiba. Bu gaplarni ancha-muncha o'rganib qoldim. Chunki bu tilning foydasini bir qatim ko'rganman. Qanday ko'rgan desanglar, men 2004-yili tunji qatim so'g'ib qishda bir chet elga chiqib boqayda yaqinroq qo'shni mamlakat Qozog'istonda chiqqanlarimiz bor. Hammasi chiqqan. Chunki Uyg'urlarimiz bir-biriga ishga uchiq deb o'ylab turgan vaqtlarimning birida shu Maglan akamningki qizining to'yi bo'lib qilib, tunji qilib shu chet elga chiqmoqchi bo'lgan vaqtlarimda taklif qildi, to'yga chiqdim. To'yni shunday yaxshi o'tkazdik. Ikkinchi kuni to'ydirmasdan uydan qochib chiqib bir shaharni ko'rib boqay deb, oilani Uyg'ur teatrini bir ko'rib boqay dedim-da, shu Murat Ahmediy akamizni va shu yerdagi Nuralim Varsov akamizni bir ko'raychi deb didarlashay deb mansam bir yerda bir ko'chada ketib bassam, shundoq chiroqlarni piqirdi, bir soqchi mashinasi, militsiya mashinasi kelib to'xtab qoldi oldimda. Yenimda pasport yo'q, qapqapti o'yda. Shuning bilan nima qilishim kerak deb til bilmayman, inglizcha bilaman, lekin bu yoqda ingliz ishlamaydi ekan. Bir nima damamni deb tursam, bir atal gapligini olgandim. Bir narsani dedi ruscha. Shundoq formasi bilan kelibdi-ku, ikki soqchi kelib bir narsani debdi. "Не знаю." Shu "не знаю" bilan orqa qarab mashinasi chiqib ketib qoldi. Shundan keyin
men hozirgacha shuni tagiga yetamadim. Shu nima deb so'ragan bo'g'iydi. Sen sarangmisan, men yo'lda nima menyapsa degan bo'lsa, "Ne знаю" dedimmi? Yoki boshqa gap qildimmi bilmayman. Shu vaqtda o'zim bildim buni. Uyga kelib ularga debamidim. Rus o'rgansam bo'ldi deb niyat qildim, lekin ishlarning ko'pligi, turmush alakchiligi bilan o'g'ilib bo'lolmagan bo'lsam, herhalde "Можно, пожалуйста, отдельный" deydigan gaplarni oldim-da, rasm tushiradi. Отдельный deydigan, yolg'iz tushma deganni. Obid nima, zavtrika deydigan gaplar bor ekan. Ujin deydigan gaplar bor ekan sizlarning tilinglarda. Yana nurg'un gaplar bor ekan, shuning bilan "Хорошо, молодец", "Здравствуй", "Давай", "До свидания" degan gaplarni o'rganib, shuning bilan hozir so'zligim qalashib qolyapti-da. Rahmat. Kelar qatim men yana boshqa o'ylab qoldim. Men berib kitoblarga qarab, xeyli yaxshi so'zlar o'rganib olay dedim. Hozir bunda yinimdikilar meni bilmasin deb o'rischa qilib olsa, men mazmunni bildirgan bo'lib qoldim. Chunki orsiq so'zlarni bildirgan ekanman. Shuni oz qapti men shuni o'rganib olay dedim. Yordam berasizlar, ha? Rahmat. Bunda bir yerga o'tmoqchi bo'lsak, "Можно" deb o'tishni o'rganib oldim-da men. "Можно" desak bo'ldi ekan. Bu bunda shundan ham yutib turdi ekan. Bu tilning foydasi yaxshi. Shunga men Urumchida Sabah til tarbiyalash markazida til bilmaganlarni tilda tarbiyalaydigan bir maktabni o'zim qurib, mablag'im bilan 1000 kvadrat keladi, 5-600 ta o'quvchisi bor, yoshlarni tarbiyalayapmiz. Ruscha, inglizcha, xanzu tilida, turk tilida, yapon tilida tarbiyalab, bularning kelgusi nishonlari uchun nishonga yetishga bir sharoit hozirlab berdim. Rahmat olqisinglar, rahmat. Demak, qo'llayapsizlar. Maktab achish yaxshi ish, savobli ish. Endi konsertimizni davomlashtiraylik. Shu sizlar yaxshi ko'radigan bir naqshimiz bor. 2007-yilda Vapshi moda bo'lib ekan, ha? Zulfiqor Zoitov shundoq yaxshi do'st biz. Anchimiz telefon qilib qo'ydi. Halqi telefon aslan Mummunjon deydi-chi. Nima deydi ketsam bu marbiyani mishadagi mumaylardan 7 yoshli bolalargacha yaxshi ko'rdik ekan. Shuning bilan mushun naqshini buga aytmasam, balkim armonda ketib qolishi mumkin deb o'yladim. Aytamizmi? Davay ketgansa. Marhamat.
saklap durğanınız gep boluptu. Gep boluptu mahallede gep boluptu. Bana qarap durğanınız gep boluptu. Bağçalarda birgi sayla qilib to'di. Uni qaytib o'ylariga uzatdi. Uni qaytib o'ylariga uzatdi. Qo'shchi daromalni tuzatdi. Gap bo'libdi mallada gap bo'libdi. Qo'shchi daromalni tuzatdi. Gap bo'libdi mallada gap bo'libdi. Gap bo'libdi mahallada gap bo'libdi. Meni saqlab turganimiz gap bo'libdi. Gap bo'libdi mahallada gap bo'libdi. Meni saklap durğanınız gep boluptu. Bana qarab kulganimiz gap bo'libdi. Yanmay patak ko'ngilning payli. Mecnun buldum sen güya Leyli. Amma faqat ko'nglimning mayli. Mecnun buldum sen go'yo Leyli. Şundaq işken yürekning meyli. Sevdim sevmesam. Şundaq işken yürekning meyli. Sevilmen sevilmesem Rahmet. Yiroqlarda qilib qolding aman. Izlab yurib dardimga davo. Yiroqlarda qilib qolding aman. Izlab yurib dardimga davo. Qandoq qo'y bilmadim tamam. Sevilmen sevilmesem Qandoq dard bu bilmadim tamam. Sevilmen sevilmesem Risalınızsız sevgisi olmadı. Bu yürekler dertçi dolmadı. Risalınızsız sevgisi olmadı. Bu yürekler dertçi dolmadı. Kalbim bilen sesem bulmamdı. Sevinmem sevilmesem. Kalbim bilen sesem bulmamdı. Sevinmem sevilmesem. Kalbim bilen bilsem bulmamdı.
güllerge gül okşaydı Yarının gülü başqacha güllerge gül okşaydı Yarının